Mamma was in his group, he's after the ship and she was cooked up. Özümüzü buraya taşıyıp yaşamı vardı inşallah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Eğer eşlikten bu savadın. Şimdi kanak özgürlük var. Doğrusu neyse, ben 3 gün oldu. Elhamdülillah, özüm için cüdeyim. Kımmet boğa bugün. Malumatlarla iyice buldum. Yani doğrusu, bugün hangi arzım buluyor, bugün hangi ketse neyseni olu kriteminde boynuma geldim. Elhamdülillah, şimdi hareket kılıyorsam az defter çıkıp her günlük, bir gün, bir de iki de ders günü gibi becerişken. Doğrusu işleyemiz. Boş vakitleri hareket kılıyorum. Çok çok vaktimde şu derse başlıyorum. Az önce de brotherlardan üçreşu dedik. Bir kişi gelsin, çekildik. Eğer zaten çıkıp kiyen hanı bir grupa getirip koysam, bizim yakışık olardı çünkü bu ana tükegençe oturuş ki hareket kılaman, lakin oturalmasam gerek çünkü özüm mehman da bana hazır edeceğim. Ya bu oldu Bek Muhammed, bu oldu. Zapis kılıp, ya bu YouTube'a gireyimiz, YouTube korkalayın. Ya bu oldu, bizim grubumuzda biz zaten taşıyalardık. Evet, evet. Yani sizden yakışık oldu, bundan sonra sormak istedim Aybeke. Videolarınızda ettiğiniz ki ailevi kuriler dedi. Ben özüm Moskva'da, ben ailem Özbekistan'da. Assalamu aleyküm ve rahmetullah. Rıştı seni yaşattırıyor benim sözüme. Ukem ve ailem dergilerine Telegram arkada yuvarlayıp kurs tavsiye yapsam ruhsat belirsin. Şunu sormak istedim. Kurs tavsiye ruhsat belirsin. Bari kurs mıydı, düşünüş müydü? Tabii. Bunlar tüm tolamayın yani. Bunlar için bu bepul yayınlardı. Bepul bu yayınlardı hiç kim görmedi ya. Faydalanmıyordu. Peki. Şunlarım. O tara, ben maşinliğe monta bir toladım. Maşin videoyu konuştum bir toladım. Hakkı bilen konuşun gereken. Muhakeme kılıp korsaların yaktı buladı. İlaç olsa o yüzden o şey başlayadı kimin yaşayken bu şey. Böyle yaşayın dostlarımız bile. Yani muhakeme diken yaktı var. Onun için o şey belirge dersliydi. Siz muhakeme kılıp korsuk. Yani kuru olsun. 7 para var, 8 para var. Olası bu. Maşinası için o şey için muhakeme kılıyor. Yani o grup razborlara maşinasını verirdi. Yani muhakemenin kuru olsun dedi. Kendi bana düşündüm. Yapırabilirler. Siz yapırken bayılır. Kola yapsın. Yoksa dersen verirdi. Kimdi o? Kursam oldu. İşhanadayım. Uçla olamam. Şagırtlarda hakikaten oturma ne gör. Ne çulta pekkanın kendi taksını yapsam. Pulunu kayta tersliysem. Birinci savallı veremem. Çünkü bu yani ıslahı erkelik için bunu doğru başlarış formülası var o sizler ya. O şahane sindirişki hareket kılıyorum ben. Bunu elhamdülillah okşayalım çekil çekil. İnşallah bir iki ay içinde sonra hemen dersliklerde yüzleştirsem gereği hareket kılaman tezir hızlaştık. Zor, anladın. Yapıyor. Ayrıca ki, min var uzur, ben hazır doğru projeyi mihmandaydım. O mezbanlı kesin kütük kendik, az kirli. Ya bu oldu. Adapsız yapamadım. Bu oldu. Dertsizlik durandı inşallah. Yaş günlerde görüşeydik. Kadınlar gelin, kustaşlar hem asıge. Bu ne? Bu ne? Yaptı Rahman. İnşallah görüşeceğiz yine. O valla yine kimde zor insight var mı? Ben bunu kollarsı başladım. Ben bu eşek derisi başladı. Kimde dur var mı? Var mı? Ne geliyor? Yok. Ana da var. Abi ege ana sağol var. Ha? Ana da var. Yani yapalım. Ya yapalım. Doğru yapıyorsun lan. Abdullah, Abdulhalik. Ha, ben sağol var edim. Muhalif, iyi himoyalanish to'g'risida o'zingiz tushuntirib bersiz. Qaysi jo'nam to'plash kerak, qaysi qarzga, nimaga? Qarzim ku yo'q, xudoga shukr. Qaysi joydan olib, moliyaviy himoyalanishga to'plash kerak bunda senden so'ramoqchi edim. Darsni ko'rdingizmi?
Ha, ko'rib chiqdim. 2 marta ko'rib chiqdim, 3 marta ko'rib chiqdim. Qarang, o'sha yerda daromadingizni 10% tashlayapsiz-ku har safar. 10% misol uchun bankka tashlashni boshlaysiz-ku. Ha. Ana shu pulni moliyaviy himoyalashga to'plashni boshlaysiz. Ya'ni mo'ljalli moliyaviy himoyalangan darajaga chiqib olishni bosh qo'yasiz, birinchi bo'lib. Tushundiraman. Aha, aha. Moliyaviy himoyalamaganingizdan keyin ana undan keyin o'zi moliyaviy erkinlikka harakat qilasiz. Oldin moliyaviy himoyalamadingiz kerak. O'sha moliyaviy himoyalash sizning rasxodingizni 12 oylik rasxodingizni sizda bankda bo'lish kerak. Shuni shunday sharoit navodi, ya'ni karantin, parantin bironda sharoit yo'q. Yo, Abduxoliq qatib qoldi. Men eshitmadim shu gapni. Nar darslikdagi video rolikda to'liq tushuntirilgandi menimcha. Ha, endi videoni yaxshi tushundik. Xo'p. Kim qo'llashdi boshqa? Yo'q, ko'rib chiqdim, 2 marta, 3 martalar bu. Xudo xolasa, menda ustoz mana shuni qo'llashdi men. O'zingizga pensiya ajratishdek gap bo'lgan edi-ku. Mana Sardorbek gapiring. Men shu oydan yo'qda, xolosa shu dars bo'yicha moliyaviy erkinlik darsi bo'yicha shuni qo'llashni xolosa boshlayman. Buni hisoblab hammasini nima qildim. Buni bitta biz Rossiyadaman men ustoz. Buni qanday bankka qo'yish mumkin endi bittadan turib Rossiyada? O'z oldini to'plasa bu ishlar ketishi aniq. Sberbank. Sberbank to'zdami? Ha, Sberbank to'z domonida. Orqali. Sberbankda kapilka bor, shu orqali men to'playman. Vo, mana kapilka orqali to'playman. Bo'ldi. To'plab, oxirida uyga olib ketib, keyin uyda ana qo'yib berasiz. Bo'l. Noiloj bor edi. Beka, bu savol bor edi. Aha. Bu 1 yil mobaynda to'plash kerakmi yo postoyanno misol to'planib borilish kerakmi? Buni umringiz davomida to'plash kerak. Siz bunda sizda nima bo'lish kerak? Odam odatlar bo'ladi, masalan, sigaret chekish privichkasi bo'ladi-ku. Sizda ham xuddi shuni, nima deydi? Yaxshi odatlar bor-ku, yaxshi odatlarni ichida sizda pul to'plash odati bo'lib qolish kerak. Chunki bitta narsa, bankda plus foyda bo'lgandan keyin siz o'zingiz ishonchidan foyda bo'ladi-da. Bankda bir 1000 dollar bankda tursa, Janasi kalla zo'r ishlashni boshlaydi. Qurroq ishlashni boshlaydi. Kalla ishlashni yaxshi boshlagandan keyin daromad ham oshishni boshlaydi. Endi daromad oshgandan keyin sizga o'z bilmay qolasiz, rasxod ham oshib ketadi. To'g'ri. Rasxod oshib qoladi, iloji yo'q, rasxod oshmaganda hali yoshlig'i ham semirib turish kerak. Mana treningda bir ikkita ular ko'rgandim, bir ikkita treninglarda. Mana bu Boy ota kambag'al ota kitobi bor-ku Robert Kiyosaki. Ha. O'sha nima deydi, juda chuqur ta'sir qilar ekanda, no investitsiya kiritiladigan investitsiya bu darajada bo'lmaydi deb aytilgan edi. Nima deydi? Qarang, investitsiyaga hali bor. Sizlar hozir oldin o'zlaringizni moliyaviy himoyalab olinglar. Investitsiyaga o'zi pul ortishni boshlaydi. Pul paydo bo'lsa, ortishi pullar. Investitsiya qachon qilinadi? 3ta O paydo bo'lganda. 3ta O degani образование, опыт и nima statusingiz yangi. O'zbekcha qilayotganda 3ta o'zbekchasiga 3ta siz ish qilib investor bo'lishingiz sizda birinchi qoldiq pullar bo'lish kerak, ikkinchisi opıt bo'lish kerak, uchinchisi bilim bo'lish kerak. Ya'ni birorta biznes qilmoqchisiz, bilimingiz bo'ladi. O'sha ishda o'qitingiz bo'ladi, keyin universitetga ortiqcha puliz bo'lganda o'zini universitetda qilish boshlaydi. U paytgacha hozir sizni universitetda o'lash nimasi yo'q. Oldin pul to'plash kerak, oldin nimadaligi nima deydi, muammodan chiqib olish kerak. Har bitta odamda muammosi ertaga men oilamni nima bilan boqaman? Ertangi kun. Ha, birinchi muammosi yo'q. Ertang endi siz 12 oy davomida bo'lsa ish narsa qilmasam deb yotadigan darajaga chiqib olsangiz Siz 12 ay bemalol patologga qarab, g'oyalarni o'ylab chiqaverasiz. Siz o'sha ro'zg'or haqida o'ylamaysiz, g'oya haqida o'ylaysiz.
karantin bu posayım, nimi şu posayım, fakat gaye hakkı da oluyor. Aslında iyi bak ki, bu oldu. Çok sop ki Ayet Murat Davlat Fakı'dayım, gapırgan sizi ikinci milyarderler anısı da, Moyla ve Erkinlik'i de. Ha. Ayet Murat Davlat'ı, o, şimdi hali, şimdi boşletken yılları boyunca, doğru mu? Upayt'ta ayet hepsi kopunca milisyege düşken, da Hamas, milisyalar o koyuyken bana savda sotuktan düşken, keyinçelik, buzge, misal, buzge sarflap, buzge kırıtkenden keyin, keyinçelik, adamlar bakıştı boşlayan, doğru mu? Bir 200 teçe adam bakkandı. Şimdi videonun kuruşun bu içe, malumat bu içe. Belki yine turiste geçe bakalım. Bu payette Said Murat Eken'de hani ne dedi? Oylası, var Jonat Eken, joylar bu mu gelme? Uzu için fakat işe payet işletken bu gelme? Bu karoçimin ne var gelme? Hani, tül topla gelme. Tül topla, iyi ketemezde tül topla gelme. Bilet gelirse tül kulesi. Bilet gelirse tül kulesi, cidde pül, uzu belanem cidde pül de op ketemezde gelme. Lekin pul toplaganda menisi kelib olib qo'yavergan. Pul toplaganda menisi kelib olib qo'yavergan. Oxir oqibat nima deydi? Shunaqa bo'lganki, zerikkan va o'ylaganki, homola hamma pulimni olib berarkan menisi degan. Taki, aqa chiqib ketdim. Homola hamma pulimni menisi olib berarkan. Bundan ko'ra o'zimni ishlab tashlayman deb menisiga naprinsi qilib hamma pulni ishlatib uyga kelardi. Hozir sizde aka shunaqa narsa bo'lganmi o'zingizda ham misol o'sha pulni mana o'zingizga mana o'zingizni sevishga sarflab turib o'sha biznesingiz yurishiga foyda bo'lganmi shu narsadan misol o'zingizga qarab mana yaxshi kiyinib yo biron o'zingizga narsa olib misol shunaqa bo'lganmi yo'qmi hech? Qarang, sizga mana Norbek formulasi bo'yicha beraman biznes qilishdan qilib. Birinchi bo'lib odam o'zini o'zi sevish kerak. Yani o'zini o'zi yaxshi ko'rish kerak. Yaxshi birinchi o'rinda. Ha, birinchi o'rinda siz o'zingizni o'zi seving. Sog'lig'ingizga qarang, suvoshingizga qarang, yurish turishingizga qarang. Bitta narsa dostonjon. Agar siz kasal bo'lib qolsangiz, sizga million dollar qiziq bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Men sizga ham qiziq bo'lmaydi, chunki sizda muammo bor, kasal, to'g'rimi? Odam birinchi bo'lib o'zini o'zi sevish kerak. Agar o'zini o'zi sevmasa, o'zini o'zi sevgandan keyin ota-onani izzat hurmat qilish boshlash kerak. Ikkinchi o'rinda ota-ona turadi. Ya'ni ota-onani hojatini chiqarasiz, ota-onani duosini olasiz, ish yurishni boshlaysiz. Uchinchisi oila. Siz nima uchun yashayapsiz? Nima uchun pul topyapsiz? Tushunib olish kerak. Chunki biz ota-ona oilani baxtli qilish uchun yashayapmiz, to'g'rimi? Qatidir borib ishlayapmiz, mana kimdir Rossiyada ishlayapti. To'rinchisi bu finans. Ya'ni pulni boshqarishni bilish kerak. Pulni ketidan quvishni emas, pulni boshqarishni bilish kerak. Beshinchisi biznes. Ana endi biznes qilish kerak. Masalan, 5 o'g'ini o'tkazdagi biznes qilish kerak. A bizda nima qilishadi? Bizda naoborot. Bizdan oldin biznes qilishadi, keyin qaqadir pul qaytayotgan bilmay qoladi, keyin pulni hisob-kitob qilishni o'rganadi. Endi qarasaki, ota-ona qarib qolgan, uzi ota-ona Dubayga olib boralmaydi, chunki onasi yuralmaydi, arabchada yuradi. Hacı cönetemez, hacı cönetemeydi, otanın hacatını çıkaramaydı. Uca fazla bir top topluğa gel, kanı kalıp kızı kat topluğa gelip bilmeydi. En yaman damarı şu üç iller daha top kempürlü, en olduğunu sağlığa gelip kılıç gelip. Tüm mey sana doğru, mey sana doğru, atmazı bu mekolada, ayağları tutup yanıp bakken, cigerler de yağ basıp bakken, sakın her şey. En yaman şu bu sekerek var. Aynı sarflaydıken vakitte sizde keladigan mablag' kamligi tufayli siz qisilib qolsangiz kerak menimcha siz aytgan bo'yicha. Vot shuti shuti. Xo'p, bolalar, yana kimda qanaqa insight bor? Sardorbek chetdami? Assalomu alaykum, Moybek aka. Va alaykum assalom. O'zimda bir fikrlarim bor edi kelajakka. Shular haqida bir gapirsam bo'ladimi? Gapiring. Hozircha Rossiyada yurib bir yetib bir 5000 dollar pul to'plamoqchiman. O'zingizga ham bir fikr yozgandim. Haqida bir to'liqroq bir fikr yozmoqchi edim. Ya'ni jamg'arman 5000 dollar bo'lgandan keyin yana qo'shimcha 2000-3000 dollarga ishlamoqchiman-da bu yoqda. Ketib 5000 dollardan bu yog'ini, ya'ni shu 2000-3000 dollarni bilimga sarflamoqchiman. Qolgan men uchun biznesimni boshlashim uchun 10 ming dollar pul kerak kamida. Shuning uchun qolgan 5 ming dollarni yo hozir o'tgan safar ko'p kimmochilik gaplar bo'lgandan keyin
investor bilan qanday muomala qilish, qanday shartnoma tuzish yaxshilab o'rganib chiqdim. Menimcha hozir yaxshi deb o'ylayman. Yo investor olaman yo davlatdan shu kreditni olib qolgan 5000 dollarga yetmagan 5000 dollarga. O'qishimni davomida shu biznesimni qilmoqchiman. Hozirgi rejam shunaqa, lekin vaqt masalasida ancha kech qolib ketyapman-da. Shunga qanaqa maslahat beraman? Kitob o'qing, bilim olish to'xtating, to'xtatmang. Menga aytishadi, Oybek Qosimov 10000 dollar pul to'lab o'qish kerak edi. Senga zarurmi shu? Ishonasizlarmi? Hozir men mini yurga mashina ham arendada mini yurman. Rasetti. Hozir kerak. Men Lasetti'de mashina olish kerak. Pulimni mashina olishga sarflayotganim yo'q. Pulimni o'qishga sarflayapman. Sizlarga-ku, sizlar zo'rsizlar, sizlar ertaroq boshlanglar. Men 35 yoshda boshladim-da. Men va kech qoldim men, to'g'ri. Sizlarda rasmiy zo'r bo'lib situatsiya. Yo, hozir o'qiyapman. Sizni kursingizdan keyin ham o'zi boshida sizni kursingizdan olmasdan oldin unaqa bilimga sarmoya tikishga unaqa ishtiyoqim yo'q edi-da. Sizni kursingiz sotib oldim, mana bundan keyin ishtiyoqim boshlanib, hozir yana boshqa kurslarga qiziqayapman. Ya'ni Shayx Dolimov SMM to'g'risida kursi bor ekan-ku. Shuni olmoqchi bo'lyapman. Keyin yana bir ikkita kurslar bor, ular rejalashtirib turibman. O'qishdan to'xtaganim yo'q. Hozir maqsadim ham shu umrimda oxirigacha shu biznes yo'nalishidagi kurslarda o'qishni to'xtatish niyatim yo'q. Malajet. Zo'r. Mana ikkimiz billamiz, billa harakatlanyapmiz. Mana shu ahvolda. To'xtamasiz bo'ldi. Eng asosiysi, bilimingizni oshirib olganingizdan keyin kerakli o'sha o'qiyotgan joyingizda iloji bo'lsa ko'proq odam bilan tanishganingizdan keyin bu o'zi plan paydo bo'ladi, biznes ham paydo bo'ladi. Siz o'zingizdan tushunmay qolasiz, qanaqa biznes chiqib ketganini. Hozirgi yaqin kelajakka vaqtimni o'ylaydigan bo'lsam, 1 yil vaqtdancha kech qolib ketyapman-da. Hozir nima qilsam bo'ladi? Hozir shu kurslar sotib olishga hozir shundoq ham mablag'im yetadi. Hozir kelajak yaqin 1-2 yildagi kurslarimga sotib olish uchun shundoq ham mablag'im yetadi. Bu ilgaridagi passiv emasman-da, duh bor. O'qimasa to'la olaman. Bu problema bo'lmaydi. Bu 1 yil 8 oy vaqtimni bu yoqda o'tkazib yuboryapman. Ya'ni qullik bilan deydi-ku, qo'pol qilib aytgan. Shunga qanaqa bir tavsiyangiz bor? Siz o'sha vaqtingizni qullik bilan o'tkazmasdan, qilayotgan ishingizni bilim bilan o'tkazing. Nima ish qilayotgan ishingizni ham o'zingiz o'rganib chiqing. Kimdir qo'lida ishlasa, siz nima ish qilasiz hozir? Hozir shu turistik firmada qolibchi bo'lib ishlayapman. Qanaqa qolib yashayapsiz? Shu gaz hozir bu yerga katta gaz prom o'sha neft tushyapti zavod, neft zavod. Shu yerda bitovlariga qolib tayyorlab ketamiz, uyga ular qolib qo'yadi. Temenin. Temenni qolib. Qilayotgan biznes tasavvur qiling, siz hozir qilayotgan ishingizda o'sha ishni begasiz. Chunki siz tanazim tushunib, ishlayapsizlar. Siz ishlayotgan paytda sizlar faqat kelib haligi ishlab ketmanglar. Sizlar o'pdan olib ketinglar-da. Ertaga mashinistni bir joyga bostirib, men mashinada shunaqa ishlaganman. Avtomobilda ish qilganman. Menga muncha pul kerak. Mana deb pul tashlaydigan odam bo'lsa sizda. I yozinglar. Nima ish qilayotganingizni yozinglar hamma. Kerak bo'lsa o'sha qolipni qanday qilib qo'yishni yozish kerak. Men hozir kelajakka rejalashtirilgan rejam umuman boshqa yo'nalishda, uni foydasi bo'larmi ekan? Keyinchalik yo'lga sohaga qiziqishimam yo'q. Umuman uni ko'rmoqchiman-da. Bitta gap bor, bilasizlarmi? Hozir bitta kitob o'qiganman. Sani hozirgi qilayotgan harakatlaring baribir sen xohlamaysanmi, kelajakda senga daromad keltiradi. Bu shunaqa narsaki, hozirgi qilayotgan ishlaring xohlasizmi, xohlamaysizmi, bir vaqt o'tgandan keyin sizga daromad beradi bular. Bu men sizlarga aytaman, bas 1 yil umrim begaz ustalovkasini o'tkazgandim, mana hali go'ydan gaz chiqarishni bo'qiyola bilmayman. Qo'pol qilib aytganda, cho'pedi berishadi, cho'pedi aralashtiradi haligi suv bilan. Gaz chiqarish kerak-ku. O'sha ish orqali men bu yerda 1 yilda 2.5 million pul topganman. Bu yerda 300 dollarni topganman. 2 yilda 1 yillik 300 dollarni topganman. Lekin eng qizig'i bor, rasman menga kerakli momentda ashy bilimi menga 400 dollar pul bergan. Rasman
pul zarar payda 400 dollar pul bergan. Skuter sotib olganman 400 dollarga. Nima rivojlantirish? Ya'ni nima demoqchiman? Men biogazni qildim, o'rgandim-u, lekin umrimda hozir ham bitta biogaz O'zbekiston degan kanal ochib berganman. Ash kanalga o'sha bilimlantiruvchi video qilib tashlab berganman. Hozir o'sha kanaldan yil boshlab boshladim. Orada bir oyda bir marta esimga tushsak video qilib 10-15 video qilib tashlayman. Hozir o'sha kanal yondi. Eshit bekpoylar. Hozir o'sha kanalda mana shu yerda yondi. 10 dollar, 5 dollar pul ko'rinyapti. Ya'ni nima deb aytaman? Hozir sizni qilayotgan o'qishingizni prosta umringiz shunchalik ish bilan o'tkazib olmaysiz. Keyinroq maktabda o'ylang. O'sha turklar qilayotgan ishni siz ham qilsangiz bo'ladi kelajakda. Inson bo'lsa bironta odamni qo'li bilan shu ishni qildirsangiz bo'ladi. Sizni qanday qilib qildirayotgan bo'lsa kelajakda siz ham boshqa odamni o'ziga o'xshatib ishlatsangiz bo'ladi. Siz ham ilgari shu Rossiyada yurib, Rossiyada ishlagansiz. To'g'rimi? Ay, 7 yil Moskvani o'sha paytda 435 ta metro bor edi, 435 ta metro kirmagan metro ham qolmagan. Shu sizni biznesga kirish yo'nalishingiz qanaqa bo'lgan? Bu Rossiyadan O'zbekistonga borib, O'zbekistondan biznes boshlab olishingiz, bu o'qish kursiga kirishingiz boshlanish qanaqa bo'lgan? Men xudo xolasa Instagramga shuni istoriya qilishni boshladim. Istoriya video qilib ketaman, polni boshlab hamma narsani. Men Rossiyada yurganimda bitta qurilish firmasida ishlaganman. Qurilish firmasida oddiy ko'chani tozalagan dvorniy bor-ku. Dvorniylikdan provokatsiya ko'tarilganman. Endi rus tilini yaxshi bilganim uchun, bir narsani ko'rib sirozo yo'l amalda bajarishni bilganim uchun pastdi ol bir yilni prorab qilib qo'yishgan mana o'zi. Ya'ni 13 ta 15 ta odam ishlatganman o'sha paytda. Biznesga qiziqishim o'sha paytda ham biznesga qiziqishim bo'lgan, o'sha paytda direktorda, ingina direktor meni o'zi yaxshi ko'rib qolgan, yaxshi ko'rib qolgan uchun yonida olib yurgan. No, hatto bitta muammo bor edi men ishlatgan joyda. Bizlarda haftasiga 1000 rubl avans berardi. Oylikni bir yilni bir marta berardi, faqat dekabrda. Boshqa oylik bermasdi. Ya'ni bir yilda bir marta dekabrda oylikni olasiz, uyga ketasiz shu bilan. Men ya'ni boshqa ishga baylanib qolardim, oxir-oqibat chiqib ketganman. Lekin birinchi bo'lib O'zbekistonga menda kelajakda biznesmen bo'lish uchun yo sizni dadiz boy bo'lish kerak deb o'ylardim. Boylar bo'lish, boy bo'lish uchun prokuror, advokat qizim bo'yro mansabda dadiz duel bo'lishi kerak deb o'ylardim. Ya'ni menga men hech qachon mali bu minalmi o'lib ketsam kerak deb o'ylardim, to'g'risi. Lasset deydi, va shu orzu qilmasdim. Mali bu emas, lasset deydi, minalmi o'lib ketsam kerak deb o'ylardim, to'g'ri. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom, Orjon, sizmisiz? Ollabek, yaxshimisiz, zo'rmisizlar? Ashar Ahmad, sizlarni yaxshimisiz, zo'rmisizlar? Zo'r, zo'r. Hozir ruschani yaxshi bilmaymanda Oybek aka. Shuning uchun o'ylayapman, Saytmurod davlat niyatim bor. Shuning uchun ruschani o'rganishim shartmi? Birinchi bo'lib Saytmurod davlatning bitta videolarini ko'rishni boshlang. Shu ruscha ko'p videolari bo'lmi, ruscha ekan, unaqa yaxshi tushunmay qolyapmanda. Shuning uchun ruschani oldin o'rganib olayman. Bitta o'rganing ruschani. Va Rossiyada bo'lsangiz nima qilyapsizlar? Nimaga ruscha o'rganmaysiz? Turk firmadaman-u, turkchani 100% bilaman-u, ruschani tushunaman, unaqa hammasini emasmi-u? Tushunaman, gapirishim qiyinroq. Hammasi bitta o'ris bormi? Bor, rus bilan gaplashaman, obrashasa qilib, o'zimga kerak narsani tushuntirib olaveraman. Ну, murakkab so'zlar kelib qolganda tushunmay qolyapman. Bo'ldi, asi shunday boshingizdan ko'p berib deb qo'yib, asi o'risga yopishib oling, bo'ldi. Sen nima bo'lsa, o'risdan so'ravering. Eng qizig'i bor, bilasizmi? O'risga borib ayt. Ты очень хороший человек. Я хочу, чтобы ты был моим наставником по русскому языку. Bo'ldi. Aytsam, hozir ikkita o'ris o'rgatyapti menga. Voy, meni boshlabsizmi? Meni aytdim-ku, vaqtni bekor o'tkazmanglar. Vaqtni nima bilan o'rganishni o'tkazinglar. Bu ham bitta dard. Bordim, aytdim, o'ris boshlig'imiz bor edi. Boshlig'imizdan kattaroq boshlig'i. Lekin kelib qoladi, ko'p kelib turadi-da.
Aytdim. Sizni dedim, sen Saytmurod Davlat tanisanmi dedim. Yo'q dedi, men shuni taniyman dedim. Bu biznesmen dedi, shuni kurs o'qimoqchiman. Menga shu rus tili kerak dedim. O'rgatgan menga dedim. Ruschalar. Desam, bizni ham qiziqib qoldi. Bo'ldi, o'rgataman ruschani. Men yonimda yuraverdim. Ko'p oldi davom yuribdi, ruschani ko'p gaplashadi. Bo'l. Mana vaqtingiz bekor ketmayapti. Ya'ni urush o'sha yerda ham dars olyapsiz-da. Hozir bu yerda shu tillardan ancha harakat qilyapman. Shu kitob o'sha kurslarga borsam tushunmay qolmay, yaxshilab bir ancha narsani oralayda o'rganyapman. Oybek aka? Ho. Assalomu alaykum. Ibrohim Gulyamovni darslari ham rus tilida bo'ladimi? Ya o'zbekcha u. O'g'ir o'zbekcha. Bizda hozir biznes yo'qligi uchun darslari to'g'ri keladimi? Maslahat berasiz. Yo'q, qiynalasiz. Ha. Bitta biznes, biznes bo'lsa-yu qiynalmaysiz-ku. Kurs tugatdingizmi polnisni? Yo'q, hali. Kurs tugating oldin bittani. Bizgini kurs tugating. Kurs tugatguncha bitta sal g'oyalar sekin taxlashni boshladim menga. Keyin sekin bitta ishni boshlaganingizdan keyin o'sha ishni kuchaytirish uchun attaga Gulanovga borsiz bo'ladi, sistemalashtirish. Gulanov ham endi men YouTube aloqada, masalan, mana YouTube biznes kursi polni hamma narsani berganim yo'q. Chunki startupga moslanganimiz bizga birinchi kurs. Ya'ni oldin ish boshlab olishga. Avuji sistemalashtirsa bu boshqa mavzu bo'ladi. O'zlarim unga ham kurslar ochaman deyapman. Balki offline kurslar ham qilinadi, shu har bitta odam o'sha biznesi bor odamlar alohida, biznesi yo'qlar alohida-da. Sizlar biznes qolinglar. Mana bolalar o'qiyapti, masalan, ko'p bolalar o'qidi. Kursdagi bolalar 2-3tasi o'qidi. Shojahon o'qidi oldingi kursdan. Ularda ham biznes blogerlik kursiga kirib turib, biznes yo'q edi. Sekin bitta biznes paydo bo'ldi. O'zi o'sha o'zini roqtirgan biznesini qildi. Keyin o'sha biznesdan o'zi pul orttirib, nimaga bordi? Gulanovga bordi. Rahmat, maslahat uchun. Shuni bilmoqchi edim. O'zbekka ismingizda bo'lsa, o'tgan safargi mana shu zonda vazifa bergan edingiz. Ammo 10 milliard dollar millionerlar bilan tanishib, o'zingizga bir ustoz topinglar, 10 ta do'dis, agar sizda bo'lsa. Aha. Men 10 ta emas 30dan oshiqrog'iga aloqaga chiqdim. Endi faqat sotsial set orqali telefonlarga telefon qilish imkoniyati bor. 30dan oshiqiga yozdim. Bitta insonga kamida 5 martadan yozdim menda. Men bajara olmayapman. Siz bergan vazifani. Shunga boshim qotyapti. O'zsan topdingiz, malades, bu ham o'zi bitta gapdi. Yozdim 3-4 tasga jo'natdim, topdim. Javob yo'q. Xo'p, endi atrofingizdagi odamlardan topinglar ustoz. O'sha odamni xo'p topdilaringmi, o'rganib chiqinglar hayotini. Nima ish qiladi, qanday qilyapti, nima ish qilgan, yo'q, nima ishdan biznes boshlashgan. Biografiyasini o'rganib chiqinglar, o'zi sizlarda qanday qilib qilish g'oyalari paydo bo'lishi boshlaydi. Bundan tashqari yana ustoz topinglar, o'zlaring atrofingizdagi odamlardan ustoz topinglar. Ya'ni salom, hozir kimdir qo'lida kimdir ishlayapti, to'g'rimi? O'sha ishlayotgan odamlar o'zi biznesmen. Ani birinchi bo'lib asha odamni ustoz qolinglar. Ya'ni nagli to'g'risini aytinglar. Men birimiz sani qo'lingda ishlamayman. To'g'risi. Men sani yaxshi ko'raman. Sani shu firmada ishlayotganingni xursandman. Lekin men kelajakda biznesmen bo'lmoqchiman. Men hozir biznes kurslarida o'qishni ham boshladim. Aytaraman, Olga Qosimov degan bola bor, biznes kursi o'rgatyapti. Hozir shunda biznes kursi o'qiyapman. Menga vazifa beradilar, o'zingga bitta yaxshi ustoz top. Men bildimki, shu mana shu firmada ishlayapman va meni eng zo'r ustozim siz ekansiz. Iltimos, menga ustozlik qiling deb. Bo'ldi. Firmaga rahbarim ustoz bo'ling. Voy, ustozni ziyoni yo'q, ko'pini. Ta'mini yo'qligini ziyoni bor. Lekin ko'pini ziyoni yo'q. Topishga harakat qilinglar, to'g'ri. Xo'p, kimda yana zo'r nima insightlar bor? Ustoz, menda bor. Qanday maslahat berasiz? Gapiring. Doston, gapiring, sizga berildi navbat. Siz o'zingiz qaysi yaxshi odatlarni maslahat berasiz? Misol, shu rivojlanishga, misol ertalab turib yugurishmi yo, misol 20 minut kitob o'qishmi, nima-nimalarni maslahat berasiz ko'proq?
Ben boy odamlarda hemen odadan mahtaş verilir. Yeterli 5-5 yerinde duruş. Her günü kılınırken işlerinin planını keç kurun ve yeterli bir yazış. Flash'tan aldın orzularını, maksadlarını, planlarını bilasın. Bitti mi bu? Flash'tan aldın orzularınızı, maksadlarınızı da kovasıyla yani kaytarı yolda uğrar. Yazarsız, taşıyasız, kengüflüyesiz. Çeçesiyle miyi açtı koyanı kanikalanmalı görüşürüz hakkında öyleydi. Yeterli durup günlük planınızı yazarsız. Yeterli durup spor. Sport çok da çıkıyor ben sporcu. Ben de ortada mı koçunca katlanışı ciddi bir soru vardı. Dolayısı o zaman soğuk böyle yaptı bir gene. No, etteki zav gözü bu arada sport çıkıyor. Yani sport adıca cennet çelik. O yüzden o yüzden sevmezsiz iş bu mu etse. İlk kitap okuş. Hiç olmazsa bir de pomidor bu senin kitap okuşu hareket edilir. O yüzden işlerim yetmeye yaptı. Lakin kas kala bir de pomidor da koyuyor. Bir de kitap da okuyor. Bir günde bir mahal. Dolayısı mı kengi yılda mesela yanvar Kaysızlık ayda bitti bir 10 gün gibi yukarı polemen yapsan bitiyem ki diyor ki bir yüzde hemen katı tümmeyi fakat kitap okuyman yapsan doğru. Çünkü 12 kitap yazılırken de plan gibi bir yıl planı geç kalmadım ben. Sen daima dostlaş. Tümmeyi dostlaş. Yani bir de zor adet var. Daima adamla bilen külüp türü salamlaştık. Daima külüp türü şu adet kutu etkiler. Yani size şuna kalıp barış gerek. Hazır kim bilendir uğraşıp atabildi oynatma alıyor. Lekin bir tanesinde karagenle iyi salam aleyküm. Yani tabassum bile salamlaştı olgen bir şey. Yani zor aradılar da. Hasta yani. Kim bosa yani. Karaga bosa yani. Fakat tabassum bile gelir. Maçlı ben de Ali Gezmeli de sizin bilen kelle görüşüp barış gerek. Daima tırdayak gülübüle bir ona bu barış gerek. Bu yalnız o işçi daramazdı. Yine bitti adet var. Herkese 5 metre rahmet etmiş. Burası çok güzel yaparsın. İmine var, bana rahmet etti neyiz? Nime dur şuna kadar hareket edin ki adam uzun olsa sizce rahmet etsin. Bu mu? Mesela artık klişi boşuna söyleyin. Ben teyze kutu dur, vakayı yapma, doymayınca bitti ayeti. Yapın. Yine bize seri özne kopar yürüyordum da. Yoksa yok bu kısmen kim var yokluyum diye hiç kimse izmez. Yoksa ki genden ki sizi kursuz o genden ki adamla yakan edip külüp türeyle mamuna kalışı boşladım da. Kayıtlıya zor yürüyordu yani bu. Orada yakın bir hafta acıdı. Roksikam da olduğu koydum da ahren ki yapanım da yatıp aldım işe çıkarmaz. Bir tane turdum saat 10'la da yani işe var mıyım ha? Batıracağım, kulaya atıp da. Telefonu bezi yok koyuyorum. 10'la da telefonu şunu da karasam. Kutluyum atam telefon ki yani. Bolada her bir tane telefon çıkandı. Eğer desene hiç kekemiysen mi uğurlayayım bunu yani. Şimdi bundan yüksek bir külüşü yok. Keyfiye zor yürür gene uğurlayayım. Bunu kaldı diyor. Keyedim. Her bir tane telefon kalıyordu. Güzel kutsam bu olduğunu doğru. Yani bir şok ayıta sizi bir yüzden koydum. Yani pozitif bir adam bu siz. Ben tasavvuk ile ben köçülü kişi adam durdum. Bir tane homur ayıp durdum. Hiya kalıp. Hala kim olur, gıybat kılamayan olsun, kim olur, öldü varmayan. Bir tanesi külüp sana soktururuz. Kaysa bir ne oldu gibi oraz? Yürü varıp külüp bir yoldan. Ne oldu gibi oraz? Bu kısım şuna kalan bu siz, halis halemesiz. Sizge, o da bu külüş, bu sünnet de bu. Bu sadaka değilerdi. Külüş, külüş sadaka değilerdi. Yani külüp durup adamın da külüpsiz, o adamın da sadaka verirken de böyle. Yani ki sizge halis halemesiz, ya sizge külüp, külüp, külüp cevap verirdi. Lazı yok. Doğrusu. Hadi sonra şuna gayya. Gey yana bitta. Hozirki birni bir aytadigan gap bordi. Mana hozir mana bu biznes muhokama guruhimizda 160 tadan oshgan bolalar soni. Aha. Bu yerda shunday bolalar uchrayapti. Menga lichkamga yozishadi-da, aka palondasami, tutamasa savol berishadi. Dersliklerde olursamı? Ha, okuyatman ha. Nesinci derste keldin? 46'ge, 36'ge, 50'ginci derske. Birinci dersten soru versem, bazı bir top olma yaptı. 7'nci dersten soru versem, top olma yaptı. Kim ayettim, sen birinci derste uzlaştırmazsan durup, ikinci derske uçuşke hakkın yok oldu. Kanal kılıp 30'ci derste kip kaldın. Desem, ha, men dedi,
Vaktim bo'lmayapti, eshitib ketyapman-da. Shu 30-chi darsga yetib keldim. Men aytaman, bu darsliklarda shunchaki audio kitob tariqasida eshitib ketishing shart emas. Birinchi darsni eshiting, shu birinchi darsda o'rganganingcha daftarga yozib borishing shart. Kimdir aytganimni qilyapti, kimdir aytganimni qilmayapti. Shu shunaqa bolalarga siz nimalar deb maslahat bergan bo'lasiz? Qanaqadir bir motivatsiya shu bu zaps yozib borilyapti, shu bolalar ertaga bu guruhda ko'rsa agar shu bol ko'rayotgan bolalarga, shunaqa bo'layotgan bolalarga bir narsa bir motivatsiya ham yoki haliga shunaqa narsa bir berib o'tsangiz degan. Bugun ham bitta shogirdlarimizdan bittasi kursga to'lov qilib Oybek'e ders kolunu otuz çıktı mı, lakin düşünmedim diye attı. O da koşulgenin iki gün mü oldu, hala az. Maalesef kanı yapmadın, sayısında ders otu orasın. Ama yuvayı sahip de koyun geçiyor dedim. Hiç o kadar yok. Maalesef nimoşit be dedim, bana hazır şu dersi ben oğuzun otuz çıkamansa, kendime ben gibi üç gün, dört gün geriye bulandı. Yüz faiz, bacarıştı dedim. Halaki, nimetsem olaydı. Agar odamlar shunaqaki tushunmagan narsasini eshitish kelmaydi. Ya'ni qabul qilish kelmaydi tushunmagan narsasini. Faqat tushungan joyini. Bitta narsa bo'ldi, gapni gapiryapman. Ey, mana misol tariqasi mana biznesda amda qilish kerak, amda qilish kerak deb tushunmagan joyini eshitish kelmaydi. Faqat tushungan joyini olib qo'yadi xolos. O'shunchidan men darsda ham aytganman, birinchi bo'lib, birinchi darsdan boshlab birinchi vazifa 25 odamga doimo aytib berish. Ya'ni bitta darsga o'tib chiqdingizmi? Boring 25 odamga aytib chiqing. Hech bo'lmasa 2ta odamga aytib bering, o'zingizni onangiz, otangiz, ayolingizga aytib bersangiz, bu yer 3ta odamga aytib bo'lgan bo'lasiz-da. Ya'ni men sizlarda faqat o'quvchi va sizlarda ustoz bo'lishingizni talab qilyapman, to'g'rimi? Birovga o'rgatsang. Siz nima uchun bu narsa kerak? Birovga o'rgatayotgan paytingizda siz o'zingizdan o'rganishni boshlaysiz. Yana ham chuqurroq tushunishni boshlaysiz. Keyin bajarasiz, bajarganingizda ikkinchi darsga o'tasiz. Ikkinchi darsni bajarganingizda keyin 3, keyin 4, keyin 5, keyin 6. Yo'q joylarda shunaqa vazifa berilgan, mana shu vazifani bajarmaguncha keyingi darsga o'tmayman deyilgan. Alar joylari bor. Bor, to'g'ri. Eng qizig'i bor, bu kursni bepulga berilgan yo'q. Pul to'langandan keyin buni pulini ichomasa chiqarib olishga harakat qilish kerak. O'zini pulini bo'lsa chiqarib olish kerak. Yo'q bolalar bugun Jahongirmi, Javohirmi menimcha oramizda bormi yo'q bilmadim. Agar kursingizga to'lov qilib dedi, bir haftam 10 kunda 600 dollar, 800 dollar, 700 dollar topdim deyapti. Ya'ni hammasini o'qigan bo'lsa 800 dollar dedi. Ha, 200 dollardan 800 dollarga chiqardim dedi. Mana rezultatda bu bajaryapti. Buni bajarsa natija beradi, bajarmasa natija bermaydi. I sizlardan ham bitta narsa tushunmoqlar. Ko'p odam yozadi, ko'p odam so'raydi. Bu oddiy hol, bu yaxshi narsa. Endi biz internetda tushunib oling. 170 odam turibdi, imini sizga yozayotgan uchun tushunib olishingiz kerak. Bo'lmasa 600 ta kuratorlar bor. Kuratorlarga emas, imini sizga yozayotganligini tushunib olishingiz kerak. Demak, o'sha odam sizga ro'baro' turibdi. Siz mana shu joydan yo o'sha odamga berekingizda bilimingizni oshirishingiz kerakmi? Nimadir hamma narsaning hikmati bor, to'g'rimi? Iloji boricha ana shu odamga maksimal darajada yordam berishga harakat qilinglar. Sizlar o'zlaring maksimal darajada ko'p odamga men endi sizlarni yangi o'qiganlarni kurator qilmaganman. Kurator o'rnini ham bir egallashga harakat qilyapti. Vobshe yana ham chuqurroq tushunishni boshlaysizlar. Mana shu kursni o'tib chiqilgan bo'lsa, sizlar uchun bilboy biznesni boshlash muammo bo'lmay qoladi. Luboy biznes. Haligi aytadi-yu, qaysi biznes zo'r, aka O'zbekistonsiz. Siz aytasizda luboy biznes qarasha deysiz. Ko'zingizni oldimda qarab turib, luboy ko'rgan narsangizni sirozim bilan analiz bilan analizga qarayasiz. Ha, buni bozori bormi? Bozorda hajmi qancha? Konkurentlar topsang, 10 ta konkurentlar nima bo'layotganini, qanday sotayotganini o'rgatib beradi. Keyin qatga nima sotishni tushunib olamiz. Shuni boshlaveramiz. Lekin o'rgatinglar. To'g'ri aytasiz. Berilgan savollardan men hali nolimoqchi emasman. Xursand bo'laman, nabarot. Tunga o'zi berilgan bu bizga berilgan vazifaki kimgadir o'rgatishimiz shart. Berilgan savollarga javob berganimda o'zim xursand bo'laman. Lichkamga olishar, guruhga olishar.
Javob qo'limdan kelgancha javoblarni berib boraman hamma bolalarga. Lekin hammasi ham xursand, siz yomon gapirasiz demadi qarishdi kecha. Hammasi xursand. Rahmat aytaman. Zo'r natija, malades. Oybek, savol bor edi deyapti. Aha. Hayotbek, boshlaganda startup qanday edi? Mana shu bozor olami kanali bor. Hozir misol kuzataman-da siz video qo'yganlaringizdan keyin уже 200 mingdan oshdi-da menimcha podpiskchilari, anonlari 200 mingdan oshdi. Ular ham shu boshida nima qanday boshlagan? Misol o'sha shogirdlaringizdan tez ketayotganlardan biri hisoblansa kerak menimcha, to'g'rimi? Hayot dedi bitta qila bor, bor, manini qilsin shu boradek qilaveradi. Vale, o'xshaydimi, o'xshamaydimi o'ylaymiz. Mening hayotim manini qilish kerakdan bo'l ustoz boradi shuni qiladi. Hayotbek mana oldingi kelganda o'sha liftni sotib olib, telefon qilib, Oybek aka, to'g'ri sizni Rossiyadan shunaqa zeriktim dedi. Ey, ko'ngillarimni ketyapti Rossiyadan, to'g'risi. Aka, jonga tegdi dedi, o'zimni uyimda, farzandim, oilam bilan ishlamoqchiman. Lekin aka YouTube'da rashi tushmayman aka dedi. Tapi ekan YouTube'da bilmayman aka dedi. Katta Twitter'dagi mumkin. Keyin aytdim просто берилган вазифани бажардым болду. Вазифани бажарды, YouTube канал ачты, 2 та 3 та канал ачкан. Бир та каналды 3 айдан 400 долларга сатып алган. Кен шунака моменттан болган, алиге топчулугу айтаман, 100 та видео койулат, 100 та видео койулат, кен натыйжа болот десем, бу бала 20 та 30 та видео койгандан кен Ойбек аке болотму? Shuni o'xshamayapti, bular hech yurmayapti-da, aka. Bu pashti 3 oymi, 4 oy ashla qilib yurdi. Tam haftada bitta, ikkita video qo'yadi. Yana bir esiga chiqib qolgani uyatadi. Bozorga chiqqanda syomka qilsa, hali o'rtalari gapiradi, ustidan kuladi, hali esida narsa bormi? Ish boshlayotgan turadi, odamlar ustidan kulishni boshlaydi. Ha, uni ustidan kuladi, buni ustidan kuladi. Negativ. Ha, negativlar bo'ladi-da. Boshlash qilsa bo'lmaydimi, qilsa bo'lmaydimi? Yo'q. Ularga yana bir zo'r motivatsiya bergan Uzabzor bilan Zoirni ko'rib qolganda Zoir ham Uzabzor ham aytgan. Aka, tashami aka, daromadi zo'r. Mana aka, biz 3000, 2000 dollardan topyapmiz aka. Sizlar faqat bitta aktivroq bo'ling, bitta harakat aktiv qiling. Ish bo'ladi aka, yuradi aka, to'xtamang deganda. Aka, bola uzalik nima deydi? Shunaqa nima deydi? Moment bo'lgan, uje hamma gapirayotganda ishlamayotgan paytda Uzabzor bilan Zoir nima berib olgan, paddeshga berib olganda edi. Aklarni qo'ygandan keyin videoda urushni boshlagan. To'g'ri kelgan qolavergandi. Orada nimadir kechdi. Oybekka nechta video qilishdi. Men aytdim, har kuni 5 ta video qo'ydim. Hech bo'lmasa kamida 2 ta qo'ygan, hech bo'lmasa 1 ta minimum, uzoqda 1 ta qo'yardim. Sen 2-3 ta qo'ylasang, 1 ta qo'ya olaman edim. Qo'ydim. Keyin nimasi bor? U hayotda montaj ham qilmaydi. iPhone'da nima bor? Programma bor. Webcam degan programma bor. Video cam degan programma bor. Ya'ni syomka qilayotgan paytingizda pauzani bostirib, kamerani orqaga olasiz, yanacha pauzani olib oldiga olasiz. Siz hammasini bitta video qilib chiqarasiz. Ayolda turadi, bitta video qiladi. Video qilib turib, sirasi YouTube'ga yuklab oladi. Hozir ham e'tibor qilingda video montaj qilinmaydi shunaqa. Shunday qiladi, syomka. Ha, videolar montajsizdek. Montaj meni sizga yuklayveradi. Oxir oqibat mana hozirgi kunda kuniga kamida eng kam 3 ta, ko'pi 5 tagacha video yuklaydi. Konkretni harakat qilishni boshlagani o'tgan yil oktyabrda boshlangan shu ishni. Rasa mana 1 yildan o'tdi, uje oktyabrlarda 1.5 3 ming tami 4 ming tami nasib oldi xolos. Monetizatsiya endi yonadi. Hatto jonchuchi ko'p pullar kelmayotdi. Mana hozir 1 yilda 230 mingdan o'tdi mana chobona. 810 mingta. Bir kunda 8 ta video qo'yaveryapsiz. O'shnaqa. Просто videoda soni, bolalar bizni kontrolini, videoda soni kontrol o'ynaydi. I maksimal darajada ko'proq video yuklashga harakat qilishdi. Video yuklaydi, prosmot, aka o'zing aytadi, boshda prosmot bo'lmaydi deydi. Keyin 4 kun, 5 kundan keyin bizga qarasan, sraz prosmot uchib ketgan bo'ladi. Ko'rdingmi? Любой канал yuradi bolalar, faqat videoda stabil video qo'yib olsang bo'ldi.
Beka yine misal ko'p narsaga qiziqamiz, 3-4 ta narsaga qiziqamiz. Aniq nimaga qiziqishimiz, misol shunaqa bilib olsak bo'ladimi, biron formula bormi shu narsaga ham? Misol shu narsa qiziqish kerak, shu narsada misol to'g'ri yo'nalishni berish kerak degan bir. Misol Sayyodbekka ko'proq chorvachilikda, bozorga qiziqar ekanlarda kanal shu asosida. O'sha sizlar hali eslanglar bo'lsa vazifa berilgandi. 10 ta qiziqishni yozishingizga bo'ldi-yu. O'shunday ham hayotda yozdim. Hali yetib bormadim-da aka, endi boshladim. Ha, vazifada bor do'stonbek. O'zingiz qiziqishlaringizni yozib chiqib, sekin-sekin o'zingiz chiqadi bu. O'shunday ham hayotda yozganda 10 ta qiziqishni yozganda 10 tadan 3 ta, 2 ta chorva hayvonlarga qiziqishim yo'qadi. O'shunday aytgan, nimaga qiziqasiz? Chorvaga qiziqaman aka. Bol chorvani syomka qildim. Sen ham o'rgandi mana hozir mancha chetga kelib qani qo'yapti. Tushunarli. Qilib o'rganayotgan doston bor hali ko'p narsa bor. Mana bolalar ham bor, podjishka qilishadi, i iloji bo'lsa orada bolalar zum ham qilib turishadi. Shu zumga ham qo'shib turing. Ko'pchilik orada ko'p zum qilishadi. O'sha guruhda ham ishonsangiz, mana shu kursingizni mana sotib oldim-ku. Misol sotib oldim, shu narx navosini misol birikda ishdagi bolalarga mana shu kurs sotib oldim, mana shuncha shuncha pulga va deb gapirsam, biriktasi aka, o'zi shuncha pulga shu kurs sotib olasin degan gaplar ham bo'ldi-da. Keyin bu shu bo'lgandan keyin oddiy mana bu moliyaviy erkinlik birinchi dars bor-ku. Ha. O'shani tushuntirib berdim. Shu bolalarga obet qilayotgan joyimizda shu g'idetni 10-15 minutda tushuntirib, ozgina tushuncha berib qo'yib, shuni ozgina gapirib bergandim. Uje ikkilanish boshlayapti-da unda. Aka siz o'rgansangiz, men aytdim-da, men o'rgangandan keyin 25 ta odamga o'rgatishim kerak ekan obizatelno bu narsani desam, men ularga o'tirgizib o'rgatdim. O'rgatganimdan keyin uje nima deydi? Ikkilanish hosil bo'ldi. Bu bola to'g'ri yo'lga ketyapti-yu. Birinchi fikridan qaytib qoldi-da bu. Pulni bekorga sarflayapsiz, bekorga beribsiz degan narsadan qaytib qoldi, shunaqa fikrlar ham bo'ldi. Hali ko'p chiqadi bunaqa, ko'pchilikda borgan bu narsa. Bu oddiy hol, hammada bo'ladi. Mana men kirganimga atigi 1 hafta bo'ldi. Yonimdagi aytadi, "Zafar aka, siz 1 haftada umuman o'zgarib qoldingiz. Ilgarigi xarakteringiz yo'q" dedi. "Boshingiz telefondan chiqmay qoldi." Men aytdim, "Uka, men shunaqa kursga qo'shildim desam, qiziq qoldi. Har kuni unga olgan bilimlarimni aytib beryapman. Bugun ustoz 82-chi darsni qandaydir o'zimga nima qilib maqsad qilib, shu orzum, maqsad haqida ozgina darsimni tayyorlovdim. Agar ruxsat bersangiz, qo'ldan kelgancha bunday shu guruhdagilarga aytib beray." Ayting. Tak, ustoz, mana 82-chi darsga kelding, mana shu orzu, maqsad haqida. Keyin mana shu yoshga kirguncha, 26 yoshga kirguncha nima haqida, nima ish qilding degan savollarni o'zingga ber degan vazifani beribsiz. Men o'zimga shu 26 yoshimgacha, men 26 ga kirgan bo'lsam, o'ylab qarasam hech narsa qilmagan ekanman. Qilgan ishim shu 7 yil bo'ldi Rossiyaga kelib, bu narsalar men uchun arzimagan bo'lib qoldi. Nima? 100 dan ortiq insonlarga qo'limdan kelgancha shu ish bilan ta'minlab, yordam qilib, dokument sohasida, boshqa sohasida yordam qilgan ekanman. Qiynalgan insonlar boshqa shaharlardan kelganda kutib olib, uyimdan joy berib, mana shunaqa ishlar qilgan ekanman, xolos. Ota-onamga yordam beribman, bular endi alohida-yu. Yaxshilab o'ylab qarasam, kelajakda o'sha mana shu paytgacha shu 26 yoshimgacha mabodo aytib bo'lmaydi, har bir inson kuni kelib olamdan o'tadi, o'tib qolsam qarasam hayotga hech narsa qo'ymagan ekanman. Shunga siz aytgan vazifani qilib orzu maqsadlarni 50 yoshgacha yozib chiqdim. 50 yoshimgacha. Birinchisi oila, farzand ko'rish, uylanish. Xudo xohlasa O'zbekistondan mana shu oktyabr oyida 2021 yil maqsad qo'yganman, boraman inshaalloh, dokumentlarim bo'ladi. Ikkinchisi
oyga xudo xolasa 50 yoshgacha daromadimni 10 ming dollarga yetkazish kamida. İnşallah mana shuni sizi qalbi qo'llab-quvvatlashingiz nimasida xudo xolasa shuni yurgizaman. Uchinchisi aka niyatim bor inshaalloh mashina olish. Yo'q, ikkinchisini aytib o'tib ketay. Qiladigan ikkinchi ishim shu 10 ming dollar qilish uchun to'lka investitsiya qilaman. Topgan pulim mana shu investitsiya qilish bo'ladi. Shu 10 ming dollarga yetguncha mashina ham olmayman, uy joy ham qilmayman. Chunki men qibam ko'rdim, xudoga shukr. Endi vaqtida topgan pulimni uy joy qilib qurib, mana siz aytganda topgan pulim nima bo'ldi? Stroyka, remont, mana shunaqa bo'lib ketdi. Joy o'rnik bo'ldi, mana shu Rossiyada kafe ochdim, boshqa qildim. Uchot kontrol qilmaganim sabab mana shu narsalar hammasi nima bo'ldi? 1.5 million, 2 million pulni topib, uyga jo'natmasdan men mana shu yerda biznesimni yurgizaman deb havoga uchirib tashlagan ekanman. Endi xudoga shukr, mana shu maqsad edi, u 2 yildan beri shu sizni kursingizga qo'shilish edi. Men to'liq YouTube'da sizni ko'rardim, Said Murod Davlatovda o'sha Samo kanalida ko'proq treningini ko'rardim. Endi 4-4-inchisi ikki tayli uy qurish, 5-inchisi yaqinlarim va tanishlarimni ish bilan ta'minlash. Inshaalloh xudo xolasa bu meni orzu maqsadlarimdan bittasi shu qishlog'imda ishchi o'rnini yaratish. Kattasi 6-inchisi katta ehsonlar qilish. Masalan, xudo xolasa eng meni bir orzuyim qishlog'imda shu ok biznes kutubxonasini ochish va bepul xudo xolasa kelajakda treninglar qilish. Xudo xolasa kitoblar tarqatish. Mana shuni maqsad qilib, orzu qilib qo'ydim. 7-inchisi xalqqa meni bu bitta orzuyim, xalqqa shu uloq berish, ko'pkar berish. Bu meni qandaydir otga bo'lgan shu akalarim sabab ishqoz bo'lib qoldim. 4-inchisi xudo xolasa ota-onamni, 8-inchisi ota-onamni hajga olib borish, inshaalloh xudo xolasa iloyim shukrlarga yetay. 9-inchisi shu bizda bog' bor, xudo xolasa shu yerga yana boshqa maqsadlar bor, shu ko'proq daraxtlar ekish, mevali daraxtlar ekish. 10-inchisi uzum bog'imizni xudo xolasa obodonlashtirish va mana shu yerda rivojlantirib serhosil qilish. 11-inchisi shu aytganim ok biznes kutubxonasini qishlog'imga ochish, kichkina treninglar qilish. Men mana shuni maqsad qilib 50 yoshimgacha qo'ydim ustoz. Xudo xolasa mana shuni qilmoqchiman. Keyin siz aytibsiz 6 oy umringni nimaga sarflarding agar senda 6 oy qolganida debsiz. Men mana shuni yozib chiqdim. Bu narsa juda boshqacha bo'lar ekanda, agar hayoting 6 oy qolganda nima qilarding degan savolni bersa odam ashu o'zgarib qolar ekanda. Men shu narsani o'yladimda, keyin nima dedim? O'zimni endi yozib chiqdimda, men buni 2 soat bo'ldi mana shu darsni tayyorlab, qandaydir yuragimga tugib qo'ydim. Shu bugun shu bolalar bilan fikr almashaman, xudo xolasa ustozimga aytaman deb. O'zbekistonga ketardim, xudo xolasa. Agar 6 oy qolganda men tasavvur qildim, sraz O'zbekistonga ketardim. Borib ota-onamni oilamga xudo xolasa yaxshi e'tibor berardim. Borimni berib, shu qo'limdan kelgancha bag'rimga bosib to'yardim. 3-inchisi namozimni kanda qilmasdan o'qirdim. Men mana shu narsani ko'proq aytdim, o'zimga istig'forlar qilishdi, chunki ko'zimni yumsam ko'p gunohlarni qilgan ekanmanda, bu Alloh har bir bandani gunohsiz qilib yaratmagan ekan, men o'ylasam har bir daji kerabizni qilgan ishlarim gunoh ekan. 4-inchisi mana shu 6 oy ichida to'plagan misol qancha miqdorda pulim bo'lsa, misol o'shani ma'lum miqdorni kambag'allarga ehson qilish, kitoblar tarqatishni niyat qildim. Men endida 6 oyda. Keyin 5-inchisi
shu bog'imizga ko'proq daraxtlar ekishni harakatini qilardim. 6-si shu oilam davrasida ko'proq bo'lish, o'tirib esdalikka videolar qilish. 7-si shu dilimni kimlarnidir dilini og'ritgan bo'lsam, o'sha insonlardan kechirim so'rash bo'lgan ekan. 8-si qishlog'imdagi bu meni orzu maqsadlarimdan bir onam bilan ko'p o'sha yo'ldan o'tamiz, bog'imizga ketayotganda bir yo'l bor, soy. O'sha soyda sel olib ketgan. Mana shu yerga maqsad shu onam ko'p aytadi, o'g'lim, mana shu yerga ko'prik qurarsan, xudo xolasa derdim. Mana shuni men tugib qo'yganman, mana shuni shu 6 oy davomida qilish. Pulimi ketsa ham, mayli shu ko'prikni qurib ketsaydi. Keyin vazifa beribsiz, shuni 6 kunga qilishdi. Men o'ylab ko'rdim, keyin buni 6 kunga qarasam 6 kun umrim misol qolganda ko'proq nima qilardim? Tilovatimni, istig'forimni ko'proq aytishga o'zimni vaqtimni sarflardim ekan. O'zbekistonga borish ekan meni. Ikkinchi nimam? 3-si ota-onamni ko'rish va yaqinlarimga rozilik so'rash, yaxshi ko'rishimni aytish. Keyin oxirgisi bor pulimni qo'limdan kelgancha investitsiya qilib ketishgan. Hozir 6-si, 6-si kambag'allarga, shu maktabdagi yosh bolalarga qo'limdan kelgancha mana shu men kabi xato qilmasligi uchun kitoblarni shu biznes kursiga imzol chat borardim o'ylayapman-da, endi men o'zimcha tasavvur qildim. Shunday sizni oldingizga borardim, ustoz shu Saidmurod Davlatovni men va pul degan, keyin Каждый может богатый degan hali kitoblar bo'lardi. Shu Бедный мышленияларда hammasini sotib olib, shu maktablarga tarqatishni niyat qilibman-da endi shu 6 kun ichida. Keyin 6 soatni aytibsiz ustoz. 6 soatda mana shu hayoting qolganda sen nima qilarding, tasavvur qil debsiz. Men tasavvur qilib ko'rdim. Mana 6 soat meni vaqtim qoldi. Men aniq bilaman, Rossiyadan keta olmayman. Buni men o'ylab ko'rib, birinchisi ota-onamga telefon qilishni yozdim. Ikkinchisi yaxshi ko'rishimni aytib, 3-si nima deb yozibman deng. Odnoklassnikka, statsimga, insonlarga ko'proq kitob o'qishni yozib ketishimni niyat qilgan ekanman. 4-si istig'forlarni ko'proq aytish, mana shu 6 soat davomida Qur'on tilovat qilish. Endi oxirida aytsiz, mana shu maqsadlaringni A va B nuqtalariga bo'lib chiqqan, muhim va muhim emas, shoshilinch emas degan narsalarga bo'l debdi. Men mana shu narsani keyin bo'lib chiqdim, ustoz. Keyin o'ylab qoldim, muhimrog'i, muhimrog'i asosiy meni muhimroq qiladigan ishlarim, istig'for aytish, investitsiya qilish, ota-onamga ko'proq e'tibor berish, hajga olib borish, bular menga muhim ekan. Uylanish albatta buni ichida bor. Ko'proq insonlarni ish bilan ta'minlash. Bolalar, Oybek aka savolingiz bormi? Men uchun Abdunazar. Savol beraylik, savol, iltimos. Mana ham savol beraylik, Oybek aka unumli foydalanaylik, yo'qda vaqtlar chegaralanganda xato bo'lmaysizlar. Abdunazar, shularni hammasini menga bitta yozmalar ishdi. O'zim lichkamga tashlab qo'ying, bo'ptimi? Xudo xolasa, xo'p, men Avvali maladdir. Men vaqtda xursand bo'ldim. Gap yo'q, sizning 10 ni boru. Ajini
10 yetim işitse kılaman, senin yanı yine 2 nolge hareket kılaman da senin yazıksın. İnşallah da halası. Xudo xolasa. Rahmatli, men shu narsani niyat qo'ydim. Nimagaki, shuncha hali bundan uzuroman, lekin nimalar kursdoshlar, men sizlarning vaqtingizni olganim uchun bu narsani aytganimdan maqsad nima? Sal bo'lsa ham o'zimdagi shu narsani mana shu kursdoshlarim bilan bilimimni sal bo'lsa ham olgan narsamni shu bo'lishay degan maqsadda aytdim. Bunday qilaylik, Abdulaziz. Rahmat. Bitta YouTube kanal ochib, Maşallah. Hammasini kameraga gapirib, kelajakka bitta video qilib yuklab, to'kasini tasavvur beradi. Bitta hamma ko'rib chiqadi. Tabii 20 yildan keyin sizdan Abdunazar, "Sen mana bu video tashlagandingiz. Nima bo'ldi?" deb biz so'raymiz. Shuni tushunamiz. Inshaalloh. Xudo 20 yildan keyin nechiga to'lasiz? 20 yildan keyin 35 bo'ladi, 55 bo'ladi, bolalar. YouTube'da oturamaz mı? Şimdi ne yapayım? Zoom'da? İnşallah, inşallah. Hop, bana baktım ki çekerlengen bollar. Başka bir de soru vardı. Doki TV. İsminizi hazırlama gerek yok. Ben de hadi şimdi okuldum. Yapın. Ha, Sostan. Ben de soru vardı. Aha. Ustaz, kalan da ben hazır YouTube kanal bitti açken ben de. Çünkü ikkita qilmoqchiman, aka o'zimda Radnoy akam Davron Turdiyevni shogirdi bo'ladi-da. Aha. O'shanga yapta kanal ochmoqchiman, lekin u kanalda ma'lumot berib boradi. U ma'lumotlar lekin pulda. Shunga nima maslahat berasiz? Pulni berib olsam bo'lmasa. Lekin pullik bo'lmay qolamiz deyman-da endi. Hozir siz mana gaz biyogaz ma'lumotlarimni soldim, o'zi manifestda birdan yondi dedingiz-ku. O'sha aytganingizdan birdan miyaga urdi, o'shani qilsammi deb o'yladim-da keyin. Xo'p. Bitta narsada men ham olgan pulga olgan bilimlarimni YouTube'da necha marta bepulga gapirib beraman. Ha. To'g'ri, necha marta hammasini men misol uchun e'tibor qilgan masalan, men sizlarga darsni bergan asan, pastda hammasini YouTube'da gapirganman. Prosto papayatni gapirib alohida vaqtim ajratib, o'sha qaybitta mavzuga belgilab, shuni shu gapirib beraman xolos. Bilimni o'zingiz ta'minlab yotibsiz-ku. Siz bilimni gapirishni boshlasangiz, o'zi keyin odamlar o'zi keladi sizlar, ya'ni ta'kidlab bering shu narsani, oldiga pul to'laydigan bo'ladi. Yana bitta savol bor. Ustoz, keyin Instagram to'g'risida men tushunmayapman, Instagramda to'g'risi. Hozir kelmayapti. Yo'q, tushunmayapman. Qanday magazin, onlayn magazinlar ochishni tushunmayapman-da. Tushunib kelyapti, lekin tushunmayapman. Bo'ldi. Sekin yana bir marta dars o'tib chiqoring, bo'lmi? O'zi vaqt soat kelgandan keyin tushunib olasiz. O'zi metr lampochka yonib qoladi. Ana shu yonmayapti-da. Hozir men sizga kalitim yo'qda menda, buni bunday tiqib olsangiz, tiqqanda tushunadigan bo'lib qolasiz. Buning uchun vaqt kerak bo'ladi. To'g'ri. Bo'ldi, bachina. Akalar, tanjonlaringiz sog' bo'lsin hammalaringni. To'g'risi. Qurishdagi gapingiz bormi? Assalomu alaykum ustoz. Har safar qatnashib gapirolmay qolaman. Hamma kursdoshlarga assalomu alaykum. Men sizga katta rahmat aytmoqchiman. Shu siz bilimlaringiz orqali mening kanalim juda rivojlanib ketdi. Men kursdoshlarim ko'pchilik taniydi meni. Sentabrda boshladim. Hozir obunachim 2000 dan oshdi. Soatim ham 2000 dan oshib ketdi. Juda ham ko'p insight oldim. Agar vaqtingiz bo'lsa, ozgina aytib berishim mumkin. Agar vaqt cheklangan bo'lsa, aytmay qo'ya qolaman. Aytib bering, kanal haqida ham aytib bering. Mana shu videoni men YouTube'ga qo'yib yuboramanda. YouTube'da obunachilaringiz ham biladi, kanal qanaqaligini. Men kanalim asosan hozir o'zi YouTube'ni o'zini o'rgatish. Men o'zim o'rgangan narsamni boshqalarga o'rgatib ketolmanda. Shu orqali o'zim auditoriya yig'ib oldim, hozir ma'lum bir miqdorda. Men o'zim hozir sizning kursingizdan qo'shilgandan keyin olgan insightlarimni aytmoqchiman, qisqa qilib. Birinchi o'rinda odamda maqsad bo'lishi kerak ekan. Aniq to'chna maqsad bo'lishi kerak va aniq tasavvur qilib ko'ra bilishimiz kerak ekan maqsadlarimizni. 1 yillik, 3 yillik, 5 yillik maqsadlarimiz bo'lishi kerak. Agar o'sha maqsadimizni ko'ra olsakgina oldimizdagi to'siqlar bizga ko'rinmay qolar ekan. Hozirgi odamlar maqsadi yo'qki, oldiga faqat to'siqlar, ya'ni bahonalar ko'rinadi. Masalan, menga yozishadi-da, "Xushim, qanaqa qilib siz ulgurasiz blogerlik qilishga?"
Ben hem Rusya'da mı 12 saatten işliyorum. Kurçuluğu yazdı, ben dedi uyalamam dedi, kimdir ben kameram yok dedi, kimdir vakti diye tuzanmayan ben dedi. Şahit mahçemen ki, maksat kapta koyuluş gereken ki, bahane kişileri yorup getir aldılar. Ben şu insanlarla aldım ve biz omad girişimiz için hiç kaçan kamerge işlerine koşmamız gereken. Ve başkalı eringeni, ne dedi, başkalı kılışke eringen işlerine biz kılışımız gereken. Misal üçün zeytkenli vakti türüş, time management 100% hammamiz bilishimiz shart. Time managementsiz hech narsa ulgurmas ekanmiz. Mana shu time managementni o'rganib, hamma narsa ulguradigan bo'ldim. Darsa oilamga ham vaqtim yetadigan bo'ldi. Bo'lmasa men ham musofirman, 12 soatdan ishlayman boshqalarda. Keyin kunni rejalashtirishni o'rgandim. Juda ham soatlarga cho'zib chiqaman. Keyin oldindan o'zi bilaman nimadan keyin nima ish qilishim kerakligini. Ishonasan tushundimki, o'rushchalab aytadi, o'zbekchada tarjima qila olmadim. Образование yaxshi, lekin samoobrazovaniy undan ham zo'r ekan. Shu kursingizdan qo'shilganimdan keyin shunaqa insight'ni oldim. Oldimizdagi turgan to'siqlarni qachonki yengishni boshlasak, ya'ni bahona emas, imkoniyat qidirishni boshlasak, biz omadga erishganmiz. To'g'ris omadga qachon sayqallarni borar ekanmiz-da. Kimdir aytadi, uyquchiman deydi. Vaqtlar uxlaydiman. Kimdir aytadi, men 12 soat ishlab kelib charchayman deydi. Men aytaman, time management o'rgan, vaqtingni bo'lib ket, chiroyli qilib. Hali Rossiyada ko'pchilik afshakda yashaydi-da, hamma biladi. Choyga chaqiradi, o'tirmasang uyat bo'ladi-yo. Uyat bo'lmay, yo'q deyish o'rganmaysan. Sen vaqt ajratsan, maqsadingga fokusni ajratmasang, o'sha sayt modellashib ketgani, nimagadir fokusni ajratsang, o'sha narsa rivojlanib ketadi. Masalan, men sentyabrdan boshladim YouTube'ga fokusni ajratishni. 3 oy ichida o'zi kutmagandim bunaqa rezultat bo'ladi. Umuman, kanalimiz rivojlanib ketdi, auditoriya ham paydo bo'ldi, juda ham ko'p insonlar bilan tanishdim. Misol biznesmen bolalar bilan tanishdim-da. Men gapiradigan gaplarimni gapirsam, siz biznesingiz bormi deb so'rashadi. Men aytaman, yo'q deyman. Faqat bilimim bor mana bu. Keyinchalik biznes qilmoqchiman, lekin hammasi biznesmen bo'ladi. To'g'ri, kurg общение ham shunaqa o'zgarib ketdi men. O'zimning kanalim asosiy yo'nalishim o'zi motivatsiya berish insonlarga ham menda shunaqa tug'ma talantim bor ekan, yaqinda bildim o'zim. Lekin men YouTube'ni o'zini yaxshilab o'rganib turib keyin kanal ochmoqchi edim. Sizni lichkangizga jo'natganman birinchi videoyimni. Hozir montaj bo'yapti. Qarasam ko'pchilik blogerlar, yosh blogerlar bir-biriga yozadi. Menga obuna bo'ling, birga rivojlanaylik, menga obuna bo'ling. Lekin bilishmaydi qanaqa qilib rivojlanib ketishligini. Ke dedim, men shu narsani o'rgatay dedim. O'sha blogerlarni men o'zimni auditoriyam garantiraman. Xuddi shu narsa bo'ldi. Hozir hamma yosh blogerlar mana auditoriyamga aylanib bo'lgan. Nima deysiz? Bu narsani kursdoshlarimga yetib qo'ymoqchiman, prosta motivatsiya bo'lsin. To'xtab qolish kerak emas ekan, o'xshamaydi deyish kerak emas ekan. Siz menga boshda aytgansiz, shuni tasmotingiz birdan uchib ketmaydi. Sekin-sekin bo'ladi degansiz. Men o'sha narsaga amal qilib, videoni qo'yavordim va eng asosiysi boshqalarga o'xshab, aniga qalang'i-qasang'i bema emas, insonlarni qaysidir muammosini hal qiladigan videolar qo'yishni boshladim. Savol berdim, qo'yishimdan oldim. Men shu videoni qo'ysam, nima uchun odam ko'rishi kerak mana bu videoni? Mani videom orqali qaysi muammoni hal qiladi? Men shu narsaga javob topib, keyin video qo'yishni boshladim. Nasıl kanalı oradan ketti hazır. Sözünüzdeki kalıpta rahmet etmektedir. Bizi derneşim siz bilen ben hankörlüğü devam ettirem ama 5 yıllı gireceğim de ben siz bilen katta bir biznes borçlaşacağım dedi. Bu bana 5 yıllı gireceğim ki kırıtırken. İnşallah o da halet hareket edilemez. Lekin matematı var için yapıyor. Valla hamaleyenge rahmet. Sence onların sağ olsun. Bir şey meza kaldım. Da halet inşallah bunu YouTube'a çıkarıp uzun kursaşan gençler şeyimiz. Ko'p odam o'ziga ham shu foydali narsa motivatsiya oladi chetda ham. Zalni qoldirib ketyapman. Birontalaringni hozir admin qilib ketaman. Yana bironta bir-birlaringiz izlaylaring bo'lsa, bo'lishinglar. To'xtamanglar, tanishmagan bo'lsanglar ham bir-birlaringiz tanishib tavsiya qilaman. Hammalaringga rahmat bo'lar. Rahmat. Ustoz, omadingizni bersin, charchamang. Bo'ling ustoz, rahmat. Ustoz sizga ham. Amma jim bo'ldi. Shunaqa motivatsiyalardan bering endi. Kimga kerak motivatsiya? Nima to'g'risida kerak? Bilganingizni beravering, eshitaveramiz endi. Bilimsiz yo'q. Savol beringlarmi, o'shandan kelib chiqib sizga aytaman. Nima misol kimdir nimagadir ulgurmayaptimi yoki qanaqa oldida to'siq turibdi? Misol menga yozishadi. Mana ko'pchilik yozdi menga, men deydi ulgurmayapman deydi. Ulgurmayapman deydi, musofirdaman deydi, 12 soat ishlab charchab uxlab qolaman deydi. O'sha narsani
aytmoqchiman ki, hammamiz time management degan narsani o'rganishimiz shart. Buni o'rganish uchun hozir Enfactor degan kanal bilasizlar, YouTube'da bor. Enfactorda Otabek Mahkam, men ko'p ko'raman masalan. O'sha Otabek Mahkam degan nima bor? Hali aktyor, keyin blogger, advokat, o'sha Amerikada yashaydi, Nyu-Yorkda. Ana o'sha inson time managementni juda ham chiroyli o'rgatib qo'ygan. Ana o'sha time managementni o'rgansakgina juda ham ko'p narsa ulguramiz. Вообще ortib ham qoladi vaqtingiz. Erinmasa har kuni mana ustozimiz aytgandek, bir kun oldin uxlashdan oldin bo'lib chiqish kerak vaqtda. Ertalab soat 5:30 da podyom, misol uchun mana sport, tahorat, keyin bomdod, keyin mana Qur'on o'qiymiz, tilovat, keyin zalga borish, keyin 12 soat ish, 12 soatdan keyin misol uchun biz musofir, mana musofirdaman, yo'rimizga masalan 1 soat vaqt ketadi deylik. O'sha 1 soatingizni ham siz audio kitob eshitib ketishingiz kerak bo'ladi. Uning uchun mana qanaqa naushnik olishingiz kerak. Bluetooth naushnik olsangiz qulayroq bo'ladi. O'sha 1 soatingiz ham sizga ishlaydi, foyda bo'ladi. Eng asosiysi maqsadimiz yozishimiz kerak. Bolalar, prosta men juda zo'r ishladim shu narsa. Ishonasizlarmi, har kim maqsadimni yozaman. Bir nechta bloknotlarim to'lib ketdi hozir. Yozaveraman. Chunki har safar maqsadimni yozgan sari ichimda olov yonaveradi. Voy, men shu ish qilishim kerakman deb turib, hali kirishib ketaveraman. Har kuni 1 yillik, 3 yillik, 5 yillik maqsad yozish shart. Misol uchun menda hozir 1 yildan keyin maqsadlarim qo'yilgan. Men 2021 ning oxirida o'zi maqsadlar qo'yilgan o'zi menda. 3 yildan keyingi maqsadim ham bor. 5 yildan keyin men ham o'zi qaysi mashina minishimni bilaman, qayerda yashashimni bilaman, necha pul oylik daromad olayotganimni bilaman, kimlar bilan hamkor bo'lishimni bilaman. To'g'ris bilaman emas, rejalashtirganman o'zi. To'g'ri shu narsani qiyoslaykina bizda harakat boshlanadi o'shanga nisbatan. Bu xuddi bilasizlarmi, maqsadi yo'q odam nimaga o'xshaydi? Avtobusga chiqasiz, qaysi bekatda tushishni bilmaysiz. Aylanib yuradi avtobus. Shu bilishingiz kerak, qayerda tushish kerakligini. Shuna aytmoqchiman. O'shaning uchun obligatsiyana hammalarga maslahatim time managementni o'rganinglar, ya'ni vaqtni taqsimlashni o'rganinglar. Juda katta yordam beradi, juda ko'p narsa bilasiz. Ey, maqsad obligatsiyana yozinglar maqsadingizni. Nech kun daromad ko'rasizlar? Aka, siz Enfactorda time managementni ko'rdingizmi? Yoki shu kursda bor narsani o'rganib, keyin dalshi o'rganishni boshladingizmi o'sha narsani? Time management. Men ko'rdimda, keyin yana dalshi o'rgandim. YouTube'ga o'zi ruschalab yozdim time managementni. Brian Tracy o'rgatgan bu narsani, keyin boshqa ko'p biznesmen o'rgatgan bu narsani. O'sha vaqtni aka, uzr, gapingiz bo'ldim. Vaqtni nima deydi? To'g'ri sarflash haqidami bu time management bizni nima? Vaqtni to'g'ri sarflash, vaqtni boshqarish. Endi boshqarish emasu, vaqtni to'g'ri taqsimlab chiqish. Rahmat. Katta rahmat. Yaxshi-yaxshi bilimlarga ega bo'lyapsiz maslahatlar uchun. O'zingizning motivatsiya kanalingiz bor-a? Yo, endi ochaman mana yangi yilda inshaalloh ochaman. Mana o'zi ikkita video tayyor bo'ldi. Aytdim-ku, o'zim birinchi YouTube o'rganib olishim uchun shu motivatsiya kanalini ochish uchun men YouTube o'rganishni boshladim. Qarasam, hech kim nima deydi, to'lqim o'rgatmas ekan, qanaqa qilib promotor ko'paytirish kerak, qanaqa qilib teglani qo'yish kerak, qanaqa qilib obunachi yig'ish kerak, qayerdan mavzu topadi. Ko'p narsa o'rgatilmagan ekan-da, o'zi olib bolalarga. Bolalar rivojlanmayapti, men aytdim, to'xtadim, ushlarni keldim. Men shularga o'rgatay dedim, ham o'zim o'rganaman, ham ularga o'rgataman, ham ular meni auditoriyamga aylanadi. Men hozir ikkinchi kanalimni ochib turibman, ikkinchi kanal ochdim, ko'ringlar desam, 100% ham o'tib ko'radim, chunki men foydali kontent beraman odamlarga. To'g'ris, men videoim qanaqadir g'ibat emas, birovni ketini kovlash emas, yoki bo'lmasam ashura chaqida emas, yoki qalang'i qasang'i yangi yil, juma muborak, yana bir balo hali bekordan bekor qo'yishadi, to'g'risi men achinib ketaman. Menga obligatsiyani kanalimdan nimadir foyda olib chiqib ketishadi odamlar. Obloshkadagini o'qisangiz, вообще kirgiz keladi, shunday kirganingizdan keyin so'kib-so'kib chiqib ketgingiz keladi-da. O'tdimmi, odamlarni aldab, promotor yozish uchun hozir odamlar nima deydi, nije poyza deydi, haligi pastkashlik, pastkashlikdan ham taf tortmaydigan bo'lib qolishgan. Aldab bo'lsa ham shu videoga olib qo'rsa bo'ldi. Ular maqsadi ne karotkida, ular kelajak uzoqqa bormaydigan nimalarda 5 marta ko'radi, 6-tasi umuman ko'rmay qo'yadi. Nimaga? O'tmayman. Ular bir martalik video hisoblanadi. Ertagini o'ylamayapti. Misol men hali kanal ochmadim, analiz qilyapman, sekin-sekin mana shu narsaga men kirgan bo'lsam bir hafta shunchaki sekin bolalarni ko'ryapman. Ko'pchiligimki
uzoqqa bormaydi. Men prosta endi haligi Mahmadona g'achilik emas, haligi emas. Prosta men kirib analiz qilib, ne qilib ko'rsam, mana oddiy misol Oybek ekaniki, bu dalchi bolchi boradigan kanal, misol o'sha biznesni ko'proq qo'ygan. Ba'zilarinikini ko'rsam, uzoqqa umuman bormaydi. Nar borsa, borana 5 yil, 6 yil, balki to'g'ri prosmotrlari ko'payib ketar, lekin videosi ko'p soat olmaydi. Uje klientlari misol boring ana O'zbekistondan nechtasi kirib, nechtasi chiqib ketar, shu bilan qaytarib bu deydi. Normalni motivatsiya bermaydi. Buniki hammasi fuflo. Bugungi narsani ko'rsatadi. Men o'ylayman, misol mana siz aytasiz, asosan shu motivatsion bunaqa biznes narsalardan kanalni o'ylab turib cho'tki, shunday qilish kerakki, bu kerakmi? Butun umrga asqotadigan kanal bo'lsa, bu vashiy menimcha zo'r bo'ladi. Buni vashiy 7 o'lcha bir kesib kanal ochish kerak. Shunday qilish kerakki, bu narsa bugungi bir kunda bo'lmasligi kerak. Sizni kontentingiz qanaqa? Nima kanal ochmoqchisiz? Men hali Viber qilganim yo'q. Mana shu o'zimni qanday desam, bu xatolarimdan kelib chiqib bir motivatsionni olgan bilimlarimni sekin shu video qilib chiqaraymikin yo o'shini audio qilib chiqaraymikin deb o'ylab qoldim xolos. Boshqa hech narsa. Hali bundan ham nimasam bo'ladi. Menga daj prosmotr ham kerakmi? Men asosiy maqsadim Oybek ekanim nimasiga kursiga qo'shilganim. Men ko'p xato qildim-da, uchotgan turoq qilmasdan mana hozir xudoga shukr oylik daromadim kami $1000. Mana shuni uchot kontrol qilib, dalishi mana shuni nima desam bo'lar, delta qilish. Mana u Maksim Timochenkoni agar nima bo'lsa ko'rsangizlar, Formula Bogatstva degan YouTube'da nimasi bor. Ko'ringlar, men ruchani yaxshi tushunganlar ko'rsa mazza qilar, chunki Maksim Timochenko aytayapti-da, 6 yilda $1 million topsa bo'ladi. 300 mingdan oylik topib, 300 mingdan oylik olib, 6 yilda $1 million pulni to'plasa bo'lar ekan. 100 ming dollarmi, 30 ming nima? 300 ming rublda, 300 ming rubl ishlab turib, 300 ming rubl ishlab turib, $1 million pul topsa bo'lar ekan. Mana shu narsani delta qilib o'sha ko'rsatib bergan videoda men o'sha narsani sal bo'lsa ham o'zimga nima kiradi, videoni to'xtatib ramka qilib oldim. Qanday qilib o'sha 300 ming rubldan men tasavvur qila olmadim, hisoblab ko'rdim. Keyin oxirigacha ko'rsam aytib bergan daxot, rasxot o'sha delta uch burchak qilib qo'ygan, bu delta o'sha Formula Bogatstva deb yozing, Maksim Timochenko. Men onlayn Maksim Timochenko chiqadi. Ha, onlayn treningga ko'p kirdim. Vashi mazza qilasiz. Hozir uni ishonasizmi? Eng arzon kursi hozir mana yangi yil arafa kechagindi 97% ga tikka qildi. O'shani o'zi 26 ming, 28 ming turar ekanding. Vashi ali qiziqib qolib besplatni treninglarga kirib turaman, menga sovshenasi kelib turadi, o'shani ko'rib turaman. Haligi nima desam bo'ladi, motivatsiyasi zo'rda, o'sha Robert Kiyosakini shogirdi ekan u ham. Hozirda ishonasizmi, samolyot bor, boshqa kamida 3 million dollarmi shunaqa daromadi bor ekan. Qanaqa qilib investitsiya qilish, misol mana shu Formula Bogatstvada to'plagan yillik pulni bo'lib chiqadi. Mana u moliyaviy erkinlik bor-ku bizni darsimizda ham. Xuddi shunday qilib bo'lib chiqqan o'sha rasxotdan tashqari yillik ortgan pulni u nima qilgan? Investitsiya qilgan. Dalchi mana shuni ko'paytirib borgan ekan. Men hozir mana shu darsga kirganim masalan 1 oy bo'lgan bo'lsa, xudoga shukr men uje investitsiya qilishni boshladim. Sirasi masjiddan turib men O'zbekistonda uje
ishni yurgizib tashadim. Men aytdim, davay bolalar, men pullar beraman. Mashinaqa ham ishli bo'lasizlar, ham darsi biznes yuradi. Qaysi biring davoling bo'lsa, hali jilani ham bo'lsa, davay puldan cho'chmalaring deb paddeshga berib qo'ydim. Uji harakatga kirgan stanovlarni olib, uji sekin boshlayapti. Xudo xolasa. Men nima deyman? Sizlar gapingizni ko'raman, bunga qo'shilaring va bitta bolalar ajdaniyada turib turing. Men to'g'ri ekan. Qo'shadim men. Abduzafar aka, Abduzafar akaga tashakkur. Abduzafar aka qo'shib yuborasiz ekan. Ha, uchastigini bor. Qani, priniyat qilib qo'ydim-ku, yana nima qilish kerak, men tushunmayman. Yo, bolalar aytadi, o'sha priniyat qo'ysangiz, qoram qilishadi. Priniyat chiqdi, yo bosdim. Assalomu alaykum. Kim? Shunaqa gap, akalar, bolalar, men mana shuni keyin yaxshilab ko'rsangizlar, Robert Kiyosakini haligi videosi ham bor ekan. Nimamizda o'sha darsligimiz ichida kim ko'rgan bo'lsa zo'r qilib nima qilib qo'yergan ekan haligi odamlarga yetkazib bergan ekan endi ruschani tushungan uni tushunadi men ko'rib maza qildim lekin o'sha qarasam bizi O'zbekistonda salkam 60% odam haligi o'sha unday qilib kvadrantni to'rga bo'lganda rabochiy ekan 60% qilamiz 90% desa ham bo'ladi endi men primerni aytayapmanda bundan qarang bir где-то 30% specialist ekan oliy ma'lumotli o'sha o'qituvchi nima desam bo'ladi sohada ishlaydigan domlalar prokurorlar manaqalar 3-uchinchisi o'sha biznesmenlar где-то bo'lsa 5% borda 5% investitsiya deb hisobladim o'sha investitsiya asnaga mana shuni to'rga bo'lganda o'sha 5% odam asnaviy biznes bilan shug'ullanar ekan to'rinchi qismi o'sha plus qilganda to'rinchi qismi bir juda bo'lsa bir где-то 10 ta primenada boring ana 100 ta odam investitsiya bilan shug'ullanar ekan mana shu pulini to'lka оборотga qo'yib mana shundan daromad olar ekan. Endi men o'ylashimcha u agar 5% odam dunyoni 98% qo'li ishlaydi-da. Hozir ishonasizmi? Men hozir mana shu Maksim Timochenkodan ma'lumot olishimcha aytdi, dunyo bo'yicha 1600 ta milliarder bor ekan. Hali boy bor ekan. Eng manaman degan boydan atigi 1600 ta hisoblab ko'rsangiz qancha emasda bitta qishlog'ida bitta mahallasi ham emas kerak bo'lsa aytyapti nima uchun 7 milliard ichida ishlamasda aka 1600 ta 1600 ta mana shunaqa milliarderlar bor ekan atigi endi ularni ichida xudoga shukr 78 taga bittami shunaqada O'zbekistondan ham xudoga shukur mashlarning ichida Alisher Usmonov bor ekan. Men xursand bo'ldim O'zbekistondan ham bor ekan. Eng haligi Narmanni Sasyanidagisi. Shunaqa bu gap. Kimda motivatsiya bo'lsa aytinglar, fikr almashaylik. Bilasizmi aka? Anuga aksiyaga investitsiya qilishini bilasizmi Alisher Usmonovni? Bilaman, men prilejenalarni tortdim, xudo xolisa. Borib bankdan schyot orttirdiman. Men EP ochganman, dokumentlarim bitta neto bo'lib, dars yugizmay qo'ydim. EP'ni ochib turib, bankka obligatsiyani schyot ochirish kerak ekan. Schyot otgandan keyin prilejeniya o'sha ochgan bankingiz, misol Tinkoffga yo bo'lmasam BKSga borib schyot otganingizdan keyin bemalol pulni solib turib, prilejeniyasini skachat qilib turib bemalol investitsiya qilib men mana shu narsani Maksim Timochenkodan o'rgandim hali qilganim yo'q men sizlarga endi
kimlidir imkoniyat bordur, kimlidir dokumenti zo'r bo'lgandir. Telefonni yaxshi tushunsa, menimcha bizning ichimizda tushunmaydigan yo'q. Qilsin mana shu ishni, investitsiyani. Misol aytayapti Maksim Timichenko. Yaxshilab o'rgansa, misol допустим, где-то kimdir eng nimasi 10000 rubl. 10000 rublni ham o'sha investitsiyaga kirgizib qo'ysa bo'lar ekan. Boylar e'tibor bersangiz, yaxshi ba'zida eshitasizlar, aytayapti-ku, aksiyani sotib oldi falonchisi, pismadonchisi shunga boyib ketdi deydi-ku. Misol Maksim Aleshov, Robert Kiyosakilar aksionerlarni nimasini o'sha qanaqadir kerakmasa neftni yo bo'lmasam dollarni yo bo'lmasam qanaqadir katta firmalarning aksiyasini sotib oladi. Ular aksiya qiladi, sababi nimasidan bo'ladi? O'zlari yurgiza olmaydi, majbur bo'ladi kimgadir sotishga. Misol klublarni, men endi tushunishim bo'yicha. Endi hozir men aytganim qilinglar deganim 10000 rubl, например, ruxsat bergan, misol 10000 rubl o'shanga qo'yib turib, boshida endi o'rganasizlar. Misol Tinkov, o'sha Bekkeyslar ishonarli 26 yil, 27 yil uverinni mana shu Rossiyani nimasi ishongan banklaridan, ishongan banklardan aldamaydigan. Mana shunga qo'yib turib 10000 rubl kimda imkoniyati bo'lsa qo'ysin. Qo'yib turib o'sha birjaga, birjada ishlashni ham o'rgansin. Misol men buni prosta od dushi jilani qilib aytayapman. Misol odam ishlamasdan turib o'sha yerda ham ishlasa bo'lar ekan. Men Maksim Timichenko lab misol kamida 1 million dollar puli investitsiyada turar ekan. Mana shunaqa banklarda. U nima qilar ekan? O'sha prilojeniyani tortib olar ekan telefondan, unga sapshena kelib turar ekan. Bugun dollar tushdi. Bugun 72 ga. Pul bormi? Nimada? O'sha sizni bankingizda, shotingizda pul bormi? Ko'rasiz. Jilani bo'lyaptimi? O'zingiz unday qilasiz. Ha, bir haftadan keyin dollar toshni ko'tariladi, aniq. Sar sotib olasiz. Asnamni men tasdiqlardim. Endi ko'pincha ko'proq eshityapman o'sha ruslarni nimasini, motivatsiyalarini, o'sha xalqiga reklama qilib video qilayotganlarini aytayapti. Ko'proq dollarda ish qilinglar. Chunki o'zingizlar ko'ryapsizlar, dollar ko'tarilyapti, tushyapti. Mana kechagina 72 ga tushib ketdi, to'g'rimi? Bir ko'tarilib ketdi 80 ga. Bir oy bo'lmasdan, o'sha bir oy ichida misol kimdadir например, 1000 dollarga agar 80 bo'lsa, 72 tushganda 10 rubl sotib olsang ham sol. 10 rublda qancha bo'ladi? 1000 rublda men matematikani yaxshi tushunmayman. Lekin 1000 dollarda 80 ming bo'ladi, 8 ming bo'ladi, to'g'rimi? 1000 dollarda. 100 dollar foyda ko'ryapti-da, aka, mana aka. Ha, qarang. 72 mingga 1000 dollar olib, 80 mingga qaytarib qo'yadi. O'zaro 8 ming foyda. To'g'rimi? Endi допустим, qaranglar, bu o'ylanglar, kimdadir 10 ming dollar puli bor. 10 ming dollarni shunday soladi. Mana shunaqa vaziyat cho'tki bo'lib turibdi. Haligi ko'ryapti, uje nima qiladi? Buni ko'proq nima qiladiganlar, bu uje investitsiya qiladiganlar YouTube'da predlagat qiladi. Mana men qildim, mana o'zingizlar ko'ringlar, men mana shunaqa qilyapman. Agar qilaman desangiz. Foizga kirmaydimi? Foiz aka, aslida misol investitsiya misol hozir mana kelyapti, bu foiz bo'lyapti. Qanday foiz bo'ladi? Men endi bilmadim. Endi bu narsani men hali nimasam diniy tarafdan men tushunchan yo'q. Prosta men tushunganim aytayapman. Agar noto'g'ri bo'lsa uzr, lekin prosta qaranglar, siz shunaqa deyapsiz, lekin milliarderlar maqsadi ko'rilyapti, lekin mana shuni orqasidan qancha yaxshiliklar qilyapti, to'g'rimi? Nechta odamlar kelyapsa, mana shu Alisher Usmonovlar aytmayapti-ku, bu foizku, haromku demayapti, to'g'rimi? Shartta sotib olyapti, foydasiga sotib, nechta o'sha davlatimizga necha milliard kerak bo'lsa dollarda ehson qilyapti. Men endi tushunishim bo'yicha, menimcha buni qilsa bo'ladi. Bu foiz emas-ku, siz sotib olasiz, uni siz prosta mana neft, например, tushib ketadi, o'sha neftini sotib olyapti misol. Siz ko'p sotib olmaysiz, o'sha pulingizga yarasha sotib olasiz. Qandaydir paytda ko'tarilgan paytda sotib turib ko'rasiz, dollar tushgan bo'lsa dollarni olasiz. Mana shunaqa biznesda misol bozorda ham xuddi shu narsani qilamiz-ku, to'g'rimi? U foizga kirmaydimi? Misol olamiz, sotamiz, to'g'rimi? Bu ham как бы
Foiz bo'ladi. Bozorda oladigan narsangiz, narsa uchun pul tikib sotib olasiz-ku, pulni pulga tikkaningiz u foiz bo'lib qolmaydimi? Sochun so'rash kerak bo'ladi. Narsaga, narsaga pul tikkaningiz, misol uchun mashinani olasiz, naqqa olsangiz 10 ming dollarga naqqa beraman dedi. 3 yilga mashinamni beraman 15 mingga dedi. 15 mingga beradi. Bu 3 yil ichida bu nimani inflyatsiyani hisobiga pul Yo'q, bu ham biznes sohasiga kiradi. Men tushunishim bo'yicha bu ham bo'lish kerak. Meni tushunishimcha bu biznesga kiradi, bolalar. Nimaki? O'sha to'g'ri naqd pulga sotib oladi. Olingan narsa bu. Naqd pulga olasiz, to'g'rimi bozorda ham? Bu narsaga ham siz naqd pulingizni borib tikasiz. Naqd pulingizni borib prosta kartaga tushirasiz, kartada siz haligi bu internet, haligi sitvoy marketing deganiga o'xshab, internet orqali biznes qilasiz, xolos. Prosta siz nima qilasiz? Borasiz, kak bitta haligi o'sha birjadan siz sotib olasiz, например, neft sotib olib turib qandaydir ma'lum paytda o'sha siz sotasiz. Bu ham oddiy bozorga o'xshaydi, prosta telefon orqali. Siz imina dollardan, dollar ham qaq haligi tovarga o'xshayapti, hozir dalni hisoblab ko'rsangiz. Prosta tanishtirishimiz kerak ekanda. Sal anonsi bor. Lekin to'g'ri, to'g'ri kerak edi, to'g'ri. Tovar bilan bo'lsa endi o'sha haqiqatan foiz bo'lmaydi, nima bo'lsa kerak ekan. Misol neft bor edi, ne to'lka neft, misol dollar bo'lmasa mana oltin, mana shu birjada sotiladigan hamma narsa bor. Oltin bor, mana oddiy misol oltin bor. Oltin ham xuddi ko'tariladi, tushadi, foydasi bo'ladi, boshqa bo'ladi. Xohlasangiz misol sotib qo'yib turib, boring yana 10 yil bemalol olib yuring, 10 yildan keyin sotib yuboring. Misol tradingni bilasizmi aka? Tradingni Abduzafar aka? Yo'q, bilmayman. O'sha trend Olimp degan anular bor, har xil predlajeniyalari bor. O'shanda agar ko'rgan bo'lsangiz, Coca-Cola ning aksiyalari, Tesla avtomobil aksiyalari, dollar aksiyalari, ana shu hamma aksiyalar turadi o'sha yerda. O'sadi, tushadi, chiqadi. Keyin minutga qo'yib turib, misol siz ana qilishingiz kerak, analiz qilishingiz kerakda bozorda aksiya misol dollar qachon tushadi, qachon chiqadi. O'shanga qarab mana bu yerda short bo'ladi. Xohlasalaringiz demo shotda ham bu narsani qo'ysa bo'ladi. 1000 dollargacha demo shot tashib beriladi. I o'sha yerda o'yin boshlanadi. Misol ko'rasiz, yerda tablitsa bo'ladi, mana bunaqa o'sib ketgan, to'q o'xshagan. Ko'rganmisiz, agar kim ko'rgan bo'lsa. Nimanikini juda ishonchli nima demaydida? Ishonchli olib sotib qoladiganchi. Hozir xuddi shu narsa bo'lyapti-da, bu yerdagi oltin, mana aytibdilar, oltin. Ularda haligi baribir aldaydi-da, biroq kirib, ikkita telefonda nomer bermaydi. Ikki odam bittasidan minusga tushadi-da, bittasidan ko'tariladi, sotib olgan. Oxirida ikki odam ham bittasiga naborot tushadi deganiga ko'tarildi. Ko'tarilar deganiga tushdi deb turib kelgan. Ular aldaydi deganda. Mana shu fikringizga hozir. Mana shu fikringizga hozir men sal nima maslahat beraman. Mana shu o'rgangan narsam aytayapti, shu treningchasida YouTube'da ko'rsatyapti, aytayaptiki, agar seni misol, допустим, 10 ming dollar puling bor, solding deyapti. Men naqli ko'ryapman. O'sha haqiqatan ham daje kutida 2 million kamida 2 million rubllik odamlar ham bor. Aytayapti, nima qilasan? 1000 dollar oltinga tikasan, 1000 dollar o'sha neftga, 1000 dollar nimaga? Mana shuni sotib olib qo'yasan, qachon ko'tariladi? Misol sizni uji milliarderlar nima uchun boy? Men o'ylashimcha-da ularda pul bankda. Ularda pul normalida, u o'sha 1000 dollarga zor qilib qolmaydi. Olib qo'yadi, qachon ko'tarilsa keyin sotadi. Например, 10 mingga tarqatib yuborsangiz, допустим, aytaylik, oltin oldingiz, dollar oldingiz, neft oldingiz, keyin bironta aksiyani sotib oldingiz-a, qanaqadir 1%inimi, qanchadir %ini sotib oldingiz. Kuni kelib, misol o'sha normalni pulga bo'ladigan bo'lsa, o'sha puldan unda qarasiz, normalni foyda bo'ladimi? Ha, endi sotib yuborsangiz bo'ladi. Keyingisi o'sha Zafar aka, endi bu gapingizni bo'ldim, sal pul misol normal obrotda bo'lganda menimcha bo'ladi-yu bu. Bir kami 1000 dollardan boshlash kerak menimcha, siz aytgan ish, to'g'rimi? To'g'ri, u aniq-u, men hozir o'ylayapman, prosta bu narsani misol ichimizda borda, kimlardir kamida 10 ming dollar
qilyapti-da. Bizning guruhimiz haligi mayda insonlar emas, to'g'rimi? Endi hozir qarang, bu narsaga tikmaydi. Aka, hozir bayadagi misol bor odam ham hali u narsaga tikmaydi. Yo'q, bizda hali u narsaga yetib kelmadi-da. 10 ming rublda aytyapti. Daji 10 ming rublda qilsa bo'ladi, deyapti-da. Men bu narsani sizlarga hali qilinglar deb, men kimdidir xohishi, kimdir nimasi, prosta bularni men fikrimni aytyapman. Bular mana shunday qilib, Oybek ekan. Kino bor-ku, hali finans, hali 12 ta, 15 ta kino ko'ringlar deb tashlayapti. O'shaning orasida bitta kino bor, ash 2 ta o'rtoq. Ash garajda ish boshlab, uyga 10 million dollarga ko'tariladi. O'shalar ham ish bo'lmay deganda, bitta 10 ming dollar bilan bu boshlaydi Amerikada. Bu hali real nima voqealarga asoslanib olganda, uyga 4 yil ichidami deb qanchadir millionga ko'taradi, tashlaydi. Anoda kinolarni ko'rgan bo'lsalaringiz, Asnamatil McDonald's degan kinoni hamma ko'rganmi? Men mazza qilib ko'rdim, aka, men o'zim 2 marta ko'rdim ash kinoni. Menga yoqadigan eng zo'r ana shuda, boran shu odam to'xtamaydi-da, bor qari bo'lsa ham McDonald'sni yaratoradi, yaratar oxiri ana bo'ladi endi, tortib oladi-yu aka-ukalardan agar misol ko'rganlar bo'lsa, olib qo'yadi oxirida. Vremen... Moliyachi zo'r maslahat berib qo'yadi-da, shu yerda yerdi, misol yerdi tortib olsang, o'sha McDonald's o'sha yerga qurilgan, o'sha McDonald's to'lashni boshlaydi bularga, to'g'rimi? Yo'q, yetta haqiqatdan nima desam bo'ladi, uni boshqaruvchilar hamma o'zini nimasini kirgizishni boshlaydi-da, misol uchun siz hali bodiyga to'g'irlab, bitta Qashqadaryoniga, Qashqadaryonikiga to'g'irlab, o'zgartirishni boshlaydi, hali ovqat tayyorlash nimasini-chi? Kim aytaman, agar sen yerni sotib olsang dedi. Kimdir agar hali retseptga amal qilmasa, undan past hali olasan-da, keyin boshqa birovga arendaga berasan. Ashuning uchun yerni sotib ol dedi-da, hali yevreyni bo'ladi, 2 ta sotib yurganga. Aka-uka mana shu franchayzer qilishdi, xohlamay qoldi-da. Men endi sizlarga ozgina bilganimni aytib o'rgangan narsam. Ular как будто baxillik qilib qoldi o'sha yerda. Keyin u nima qildi? Mana shu sizga aytganda, o'sha franchizani xohlamaydi ular hali tarqalib ketishini, lekin unga tushuntirib berdim. Biz mana shuna qilsak, mana shuncha franchiza qilsa zo'r pul topamiz. Mana shu qandaydir protsenti senga bo'ladi, qandaydir tur protsenti menga desa, mana shu yerda ular o'zinikini ma'qullaydi. Yangiliklar olib kiraman desa yo'q deyverdi. Oxir nima qildi u? Ana shu siz aytganda predajeniyani qilgandan keyin yerni sotib olgandan keyin buni qo'liga haligi nima desam oshiq o'tib qoldi. Buni rol bunda bo'lib qoldi keyin. Ana endi undan keyin u xohlagan o'sha UP'larni olib kirdi sekin-sekin. Bitta savol beray sizga, bitta savol beray. Oxirida marti ishini qilib ketdi lekin ana shu qandaydir protsentini umrini oxirigacha tashab ketdi. Qarang, bitta savol beray. McDonald'sda asos mana qarang. McDonald's mana restoran, undan oldin ham restoranlar bo'lgan. U nimaga asoslanib kuchayib ketdi McDonald's? Biznes avtomatlashganda aka. U 1.5 minutda 30 daqiqa. Hozir ham o'sha narsa yo'q. 30 daqiqa. O'sha kam vaqt ichida hozir odamlar, misol men boraman-da, shu lavash, pavash, shunday sentrlar yoniga boraman, odamlar to'planib qoladi. Odam nimani yomon ko'radi? Eng yomon ko'rgan narsasi hozir kutish, hozir tez u hamma narsa. Hamma narsa kuchayapti, internet kuchayapti, hamma narsa tezlashyapti. Shu borib yig'ilib turganimda e'tibor beraman-da, shu darsni ham sotilmagandan oldin ham hisob biznes motivatsiya, shu ruscha ham ko'p narsani ko'rib kelardim. Analizlarni Oybek akani 3 yildan beri kuzatib kelaman. Xudoga shukr, mana bu yil mablag' ajraldi, hammasi yaxshi bo'ldi, mana shu guruhga qo'shildim. Prosta tashib bergan o'sha videolarda mana ko'radigan filmlar bor edi, o'shanda 5 ta filmni ko'rganman. Forrest Gump ko'rganman, ana Asnavatil Alibaba bor-ku, AliExpressda Asnavatil Forrest Gump kinosini juda yaxshi ko'radi agar o'shanda ham eshitgan bo'lsalaringiz. Ola yugurib ketadi-yu, bir-bir yuguradi. Vremeni Trudosti, keyin Peleni ko'rganman. Men mana shu 2 ta, keyin McDonald's mazza qilib ko'rdim, shunavringlar. Gonis 2 ta kinoni bittasi Pele, bora futbolist. O'shani kelib chiqishini men ilgari futbolga qiziqardim. O'sha
futbol sohasida o'qib chiqib, ash kollejda futbol murabbiyiga o'qib, ash futbolni Pelening hayotini qiziqishga kinosini ko'rdim deng. Buni ancha bo'ldi ko'rganimga, 1-2 yil bo'lib qoldi. O'shani ko'rganimda o'shandan hali nimasam kuch olishni o'rganuvdim-da men. O'sha narsa qani kambag'al inson qancha mehnat qilib turib kelajakda hozir hali unga yetgani yo'q. Messi lekin kechagunda o'zini golini takror qildi, rekordini yangiladi. O'sha futbolistlardan ko'pi chiqqan-ku, hozir ham ko'pi mana shu Afrikalardan yordamga muhtoj. Kambag'al ular, o'sha kambag'al ularning bitta chorasi nima? Addushi mehnat qilib turib, mana shu sport sohasidan chiqib normalni hali daromadga erishish niyatida o'ta ular mehnat qattiq qiladi. Habibni ham ko'rganmisiz? Oddiy mana tog' ichidan chiqqan, mana bola qishloqdan chiqqan bola kecha Instagramda ko'rdim. O'sha qishloqni eng qari odam bor ekan, 92 yoshli odam o'sha bilan o'tirib, bo'lmasa qatlarga bormadi. Las Vegas qon butun dunyoga borib keldi. Dubayda uning uchun arena qurildi jang qilish uchun, lekin qarangki, o'sha qishloqdan chiqqan bola o'sha qishloqda 92 yosh kirgan odam borib o'shani aniqib kelibdi-da, nima deydi, ziyorat qilib kelibdi-da. O'sha million puli bo'lsa ham o'sha oddiyligi qolganda shularda. Ha, rus kinosini ko'rdingizmi? Vremeni trudnosti degan, Vremeni trudnosti. Yo'q, hali unga yetib bor. 5 ta kino boshlandi. Ko'rdim hali. Bola tarbiyasi, o'g'lini tarbiyalaganimi? Ha, siz uni ko'ringda qanaqa motivatsiyalari, vashik jonis kiradi. Men shunday ko'rib borib ko'zimga yosh chiqib ketdi. Oxirida o'sha bola milliarder bo'ldi-da, o'sha u hayotiy ekan, realni hayotiy. Boshida doktorlar nima dedi? Bolani o'ldirib tashla, kerak emas bu dedi. 70% haligi hayotda qiynaladi dedi-da. Nima dedi? Otasi aytayapti, "Yo'q, men buni olib ketaman, o'zim qarayman, o'lmaydi bu. O'zim yurgizaman." Hali kinoni ko'rsangiz, bola bor-ku, qo'li ishlamaydi, oyog'i ishlamaydi, jag'i ishlamaydi. Haligi otasini do'sti kalyaska olib keldi. Kalyaskani olib kelsa, o'g'ilchasini oldida lesnitsadan itarib yubordi. "Ko'rdingmi?" dedi. "Bir kun emas, bir kun mana shu lesnitsadan sen mana shu tushaman deb, mana shu kelishga nima bilan, kalyaska bilan birga ag'darilib tushasan." Karoche shunday qildi, ko'rsatib qo'ydi. Xohlasang dedi. U ani ro'yxatdagi kinolar ichida bormisiz o'zi aytayotgan kino? Последнийсі bo'lsa bu. Bor, bor. Keyin aytayapti, agar nima dedingiz kino nomini? Vremeniye trudnosti. Bo'ldi. Vaqtinchalik qiyinchiliklarda o'sha yaxshilab ko'rsangiz, вообще ko'z yoshim chiqib ketdi. O'sha inson nima bo'ldi? Oxiri dushmanlik qilyapti-da, do'sti ko'ra olmay qoluvdi oxirida. O'sha zavodni birinchidan otasi yurgizdi, qiynalib o'sha zavodni. Ikkinchidan o'g'li nima bo'ldi? Gen edi, lekin 4-chi sinfda, 6-chi sinflarda, 7-chi sinflarda ishini qilib qo'yaverdi-da. Keyin u nogironku, nogironga kelguncha otasi ko'p narsalar qilib tashladi. O'shani oyoqqa turgizish uchun. Men o'ylamovdim shu bola turib ketadi deb, lekin o'shani otasi turg'izdi-da. Qancha-qancha hayotda, qancha-qancha qiyinchiliklarga duch keldi. O'sha narsani shunday o'sha bolani tikkaladi. Oxirida u bola nima bo'ldi deng? Milliarder bo'lib, dadasini zavodini sotib oldi. Dadasiga protiv bo'lib qoldi-da, "Sen meni yoshligimda qiynarding" dedi. "Sen meni yoshligimda qiynarding" dedi. Lekin shu qilganing uchun men zavodingni sotib olaman deganda qilib, hali do'sti borib dushmanlik qilib dadasiga "Bor, otangni mana shunaqa zavodini sotib ol, mana shunaqa bankrot bo'lyapti" desa, "Bo'ldi" dedi. Shat borib sotib oladi. Sotib olib turib, oxirida nima qildi? Maqsad nima bo'lgan u o'sha do'stini dushmanlik qilganda? Bu yerda o'g'li o'sha katta pulga sotib oladi. Otasi bankrot bo'ldimi? Borib zavodni yoqib yuboradi. Otasi bilan birga otasini eshigini bekitib qo'yib, yoqib yuboradi. Bola qutqardi bu yerda. Zavod kuyib ketdi, qanchadir million dollarga kuydi. Shunda ham bola Narmani sastyanida bo'lgani uchun sotib oldi qaytadi. Aytdi, "Yo'q" dedi, "Mayli" dedi. Mana shu holatda, lekin men
qayta quraman, mana shuni davom ettiraman. Men buni sotmayman dedi. Shunday qilib zavodni qayta qurib, qizig'i haligi do'sti, o'sha otasining do'sti chumoz chiqib, men endi bo'ldi, endi bu o'yindan chiqdim deb kallasini egib ketayotganda aytdiki, otasi bu yoqqa dedi, davay dedi, darsh ishlaysan billa deb yana alay qildi-da. Bu narsalar hayotda ko'p bo'lyapti, dushmanlik qiladi. Oxirida chiqib qo'ygandan keyin kallasini egib ketayotganda yur oshna bilan shunaqa qilmasang bo'lar deb ketayotganlar bo'lyapti-da. Men bu narsalarni ko'rib o'zimga o'zim nimasidan motivatsiya narmanni oldim. Alay nimasidan bo'lar, o'sha bola turib ketganiga men aytdim, ey xudoga shukr, men misol bir marta haligi milliarderlar qancha-qancha buni Saidmurod davlatchini eshitgan bo'lsangiz, 266 ming dollarmi? Shunaqa qarzga kirib ketgan bo'lganda? 2 million. 3 million dollar. 3 million dollarga qarzga kirib dollarga aslida 2 million 650 mingmi? 266 o'shanda chiqib ketdi. 267 million dollar. Men kechagunda eshitganimda 3 million debdi. Xullas, mana shundan chiqib ketibdi. Men o'zimga o'zim savol berdim-da, men aytdim, bular qaydagi pulda aytsa 3 million dollar qaydagi? 1 million, 1.5 million men pul kuydirib qo'yib, o'zimni o'zim yeb bilan kechagunda yurib panaqur. Davay dedim-da, mana shu motivatsiyalarni ko'rib, hali siz aytganda necha oydan, necha yildan beri mana shu guruhga qo'shilaman deb Abdug'afur aka bilan doim savdo qilardim-da. Aka kursni narxini tushiring, kiraman derdim. Yo'q derdi. Ha, unda bo'lmasam ozgina yuraman deb mana shunaqa qilib. Xudoga shukr, bitta qarorni qildik. Pulni to'ladik. Mana kirib, mana sizlar bilan hozir sal bo'lsa ham haligi nimasidan bo'ladi. Duxlar ko'tarildi-da. Darsha endi u ortda qolgan hayotlar endi qoldi. Endi darsha period endi. Oybek aka aytganda 10 ming dollar emas, 1 million dollarga daxotni ko'taradigan bo'lib qilamiz endi sekin-sekin. Men qo'shildingiz guruhga. Men qo'shilganimga juda bo'lgan bo'lsa, mana men yozib qo'yganman, gilita 20-chisida qo'shildimmikin? Ha, 20-chisida qo'shilibman. Mashi dekabrda. Aka, sizni lekin qattadir ko'rganday menda borib paxo'shsiz. Qatta ko'rganman, esla olmayapman bor. Yo, Navesibirda yarim Neruski taniydi, xijolat bo'lman. Balki Navasibirda ishlaganman-da men. Bir yil. Men Navasibirda yaxshisini ham ko'rganman, yomonini ham ko'rganman. Yomon bo'lib avtoritetdan bo'lib ketganman, pasredniy bo'lib. Bolalar ishlataman-da endi stroykada. Nima qilay, endi qo'limdan kelgancha xalqimga yordam beryapman. Nechta nechtasi misol Rossiyada mana o'tgan yili 7-tasi nimada Altayda o'rmonda qolib ketdi. Mashinalar endi tanishlarim, ham qishlog'im, haligi chustdan o'sha tanishlar bor, mashinalarga. Navsibirskda? Ha? Qaysi rayonda ishlaysiz? Men Navsibirda shu obshiy, asnovnoy shahardaman. Bu yog'i Berski qomaydi, bu yog'i Iskitim, bu yog'i Akademik Garadok, hozir dal moment obyektim Akademik Garadokda, keyin Oktyabrskiyda. Metro oldida. Anuda Xilokskini yonida yashardim-da men turardim Xilokskini. Ha, bir navisi birdi bari keyin aka. Juda ham Neruski ko'p. Hozir mana siz aytayapsiz, biz 1 million, 1.5 million deb gapiryapsiz. Hozir ishonsangiz, bu Oybek akani 3 yildan beri kuzataman-da. Birinchi yili ana shu uzabzorlar kirgan vaqt bu kurs 50 dollar edi. 50 dollar. Men o'tgan yil ham fevralda 250 edi. Hozir mana uzabzorlar pulga o'qigan ekan-da, men o'ylovdim, bular samostoyatelni bo'lgan. Kelib chiqishini bilsa Oybek akam shogird ekan. Qizig'i shu ekan. Bu nechta qarang? Blogger bo'lsa bilmayman, bir Oybek akam bir gideta bir 5-6 yuztasini o'zlari chiqardilar shekilli-ga, bu O'zbekistonning blogerlarini. Men vaqti tasavvur qilmagandim, bu hammasi o'zicha qanday qiladi bir urinib de qiziqib ko'rdim. Keyin men o'yladim, to'xtadim, men mana shu kursga kirayichi bir
qanaqa qilib bular pul ishlar ekan desam, bu hammasi shu promotorga, podpischikka bog'liq ekan. Men vaqti tushuncham yo'q edi YouTube'dan. Prosta ko'rib, mana shu motivatsiyalarni ko'proq ko'rardim, o'sha biznesga oid narsalarni ko'p ko'rardim. Endi xudo xolasa, sekin-sekin men sizlar agar yordam bersangizlar, birorta kanal ochaman shekilli de men ham endi. O'zim ko'rinmasam ham shu video qilib bitta-ikkita tashab qiziqish uchun. Chunki bu narsa nima san bo'ladi, bir esdalikka qoldirsa ham bo'ladigan narsa ekan. Kelavsa siz hayotingizni yozib ketsangiz ham bir kun kelib ko'radigan narsa ekan. Mana biz hop Pellenni hayotini qilib qo'ygan, ha? Men hayron qolaman. Ba'zida u kinoga o'xshab, ba'zilarining hayoti yoshligidan qilib borgan. Endi o'ylab qarasam, hammasi o'sha kichkinaligidan videoga olib tashab ana olib borgan ekanda, misol mana internet chiqqaniga qancha bo'ldi? Bilmayman men. Ma'lumotim yo'q undan. Lekin kimlardir uji to'liq hayotini video qilib qo'yib qo'yganlar bor ekanda. O'shanga Uzaboran shu Rossiyadan kelib ishlab ketgan. Mana Uzabzor dedi. Uzabzorni qarangda birinchi shu videolarni ko'rganimda hali ozg'in kichkina bola edi. Hozir mana necha yil o'tdi? 5 yil o'tdimi, 6 yil o'tdimi? O'sha haligi o'ziga o'zi normalni davriya bo'lib, normalni sotsiyal uverinni bo'lib, mashina bozorlarda ham bemalol akadir gapiradigan bo'lib qoldi. Vaqtning gapi o'zgarishlar zo'r. Uji ular 10 ming soat o'rganib bo'ldi-da bular. Assalomu alaykum hammaga yana bir bor. Va alaykum assalom. Gaplaringiz o'rtasida kirdim, uzr endi. Men ham bir joyda edim, kechroq chiqdim. Oybek Qosimov ketdi shekilli, ustoz, to'g'rimi? Ha, hammaga to'q ketdilar. Vaqtim chegaralangan. Hozir metrodaman, to'g'risi uyga borgunimcha yana 20 soatlar metroda yursam kerak. Yaqinda eshitib qiziqib ketdim, mavzuga qo'shilib keldim. O'zimni eshitib ketganman, suhbatga qo'shildim. Sizda ham motivatsiyalar ko'pda endi, aka. Endi siz ham gapiring, men bilaman sizni gapirishlaringizdan bilaman. Gapingizlaringiz esa pastga bitta o'xshayapti, deyaringiz hali. Nima? Men aytmadingiz deb-da, gapingizlar sizga pastga bitta o'xshaykansiz. Kasbingiz nima sizda? Novosibirsiz, nima ish? Qayerda ish qilasiz? Qurilish sohasini qaysi yo'nalishda? Qurilish sohasida aka, biz yo'ldan boshlab olaveramiz. Men to'rtta ishda aka, qanaqa to'rtta olaman? Kasbingiz ishlayman. Qaysi biri yevro remont, qatkulish, kvartira hammasini olaman aka. Bolalar bor, dastatishni. Liboy ishga misol odamlarim borda, telefon qilaman, kimga taalluqli bo'lsa, bolalar ha. Mana bitta uchib litr bor, yo bo'lmasam mana bitta elektr ishi bor, yo bo'lmasam manaqa ishlar bor. Nima qilasizlar? Qilasizlarmi deyman, pulini kelishamiz. Qaysi desa gazini bosaveradi. Ha, yaxshi gap yo'qman. Men faqat elektrga bo'yicha ish qilaman. Sizlar bo'yicha elektrga bo'yicha. Yaxshi, siz bilan xudo xolosda yana yaqinroqdan tanish olamiz. Menga sizga hayotiy tajribalaringiz kerak, chunki hozir to'g'risi bu ishlamchilik uzoqqa ishlaganim yo'q. Yer yangi men. Men ko'p kiyinchilik muammolarga duch kelganman. Bu odamlarni bu
Sabab bo'lib qolganda darji yaqinlarim bilan men ishlab mana shu hujum juda bo'lib turib olib majbur bo'lib keyin atemga mana shu darajaga kelib o'sha ishlatgan odamlar meni darji oldiga ketib qo'limda ishlagan bo'lib ketdi. Majbur bo'lganmanda chunki hali hayot turishi qiladida odamlar tez-tez bor haligi düşmanlar bo'ldi darji sizi olaydı darji davay dedi. Majbur bo'laman sen qarshiligan qilib turadida chunki u kvartira uyi bo'lib qolishi mumkin. Lekin u kvartirada как бы Ben majbur bo'lganman, otelni kvartira olib ketishdi-da. Ketdim, darcha oldim, darchani borib oldim, majbur majbur o'rtasida. Shunda sami glavniy mesh shu yerda qilaman. Tanış ortasında pakoni mazlumdan uğrayan bir adam. Bunlar da hemen bir hayatta eskavat kılmayan adam yaşasa yaşasa kılmayan bu adam. Hayatta tavakkal qilmagan odam hech narsa qilmagan odamdir. Men milliarderlar men hech qachon ko'rib ko'rsam milliarderlar aka hammasi ishtavat qilgan ekan. Hammasi bolalar o'sha stadioniga chiqaman deganlar. Ko'rdim, mana shu Maksim Timochenko ham shu narsami juda katta bankrot bo'lgan ekan. 2011 yildan hozir dalimani 3 million dollardan ortiq o'zini investitsiya qilgan shirkatda bo'lgan. 4-5 million dollarga boylik yetib qoladi. Hozir dalimani eng qimmat treningga kirdi. Normal bir stadyonda boylar qatorida olib yuradigan qilish uchun bitta oy demi yoki bitta kursi o'qiyman. Rublda. Eng kami 23000 rubl edi. U ham 40000 rubl edi. Shunday qiluvdi. U ham 2 kunlikka xolos. 2 kun trening qilardan borib qatnashardan 26000 dedi. Kimde aytyapsiz o yaxshi ishini qoldim kim haqida ketyapti o'zi? Mana ishini qoldim uzrdan shovqin atrofida. Maksim. Ha, u odam haqida eshitmagan. Etken kalmadı. Ya biz var mı diye şey yaptı, ziyafı geldi, şey yaptı. Kora aç kaldı. Ben çok yapır vardım şekilde hava koştu ettim. Ya yaptı mı yaptı? Ben de geçtik kaldı. Uykusu gelip hamur ketip kaldı mı? Jolazı kaldı mı? Ya be. Bu Amerika'da bir tane oradan
konaçı bu gene geldi. Örgün içi müdahaleler milyonerliğine bilme gene geldi. Oylar. Bu konada işlem oradakiden banka muhtarında akir atıp durup doğru işler çıkaradığı kampanyalar, aksiyalar kontrolüne geldi. Bir katta katta aptekalar vardı. Mola muhtarlı magazinler yok. Böyle hakimi, dişi, mümkünlük. Avrupalarda aptekalar bir tek katta katta magazin olan geldi. Amerika'da. Oradan aksiyasını kontrolüne geldi. Teknoloji yani yangi mod teknologiyani mana raqamlarni sotib olgan ekanda 1% 1%dan qo'yib, aka oldigidan ma'lum miqdor to'plab sotib olib, aka 77 yoshida bu olamdan o'tguncha uni oilasidagilar uni millionerligini bilmagan ekanda. O'sha aksiyani vaqtida arzimagan dollarga sotib olgan, lekin yillar o'tib u aksiya ujali 1000 millionga aylanaverganda o'tganda ham gruppada tashlashdi. Buni dori ishlab chiqaradigan kompaniyani aksiyasini sotib olgan bundan bir necha yil oldin. O'zi bilmagan holatda sotib olganmi? Yo'q, u o'zi aksiya to'plagan ekanda narxi men aytgan kutubxonachi. Kitob o'qigan eng tez bosh, hali boyga chiqardi o'qib turib, keyin shu investitsiyadanligini bilib turib aynan bir aksiya sotib olaverganda o'zini qurib yetgancha hali. Shu 30, 20 yosh, 40 yosh atrofida bo'lgan paytlarda sotib olaverganda u 70 yoshga borganda o'zi aksiyalari o'zi millionga teng bo'lib qolganda. Aksiya narx ko'tarilib ko'tarilib boraverdi yildan yilga. Men ana shu narsani nazarda tutib aytdimda, misol u millionerlar, milliarderlar o'zidan o'zi bo'lmasa ekanda bu narsani men o'shimday o'ylab qarasam haqiqatda boring ana 5 yilda to'plasangiz ham 10 ming dollardan например pul to'plasangiz ham 50 ming dollar bo'ladimi? 50 ming dollar bu bilan milliarder bo'lishga qiyin masalada ular nima uchun milliarder bo'lib ketgan? O'sha investitsiya qilganda har bir sohaga ozgina-ozgina aksiyalardan sotib olib tashlagan. O'sha narsani o'qib, o'rganib qilganda ularda o'shaning uchun pul problema emas, qandaydir arzimas.